Доктор Тариф Алзаби. Assalamu alaikum, dear participants of International Conference, ladies and gentlemen. Today's conference is dedicated to issues: transformation of the RLC region into a zone of environmental innovations and technology. It's known that consequences RLC crisis affects lives of millions of people living in the RLC region. Over the next 55 years, a new desert called Aral Qum appeared on the dry bottom of the RLC on an area of 5.2 million hectares. The Central Asian countries and the Republic of Uzbekistan, as well as the United Nations, international donors and other partners are taking a number of measures to mitigate the consequences of drying up of the RLC. In particular, on the auspices of International Society for Saving the RLC, four programs of the RLC Basin and many national and international projects have been implemented. Nevertheless, the situation in the region indicates a need to take urgent measures to ensure the socio-economic development of the RLC region and the well-being of the population living in the region. We hope that today's international conference, transformation of the RLC into a zone of environmental innovations and technologies, will give a new impulse to cooperation in the implementation of innovative and modern technological solutions aimed at improving the living conditions. Let me introduce to you our great guests, Aziz Abduhakimov, Deputy Prime Minister of the Republic of Uzbekistan, Minister of Tourism and Sports. Dr. Tarif, Acting Director General, International Center for Business and Agriculture, United Arab Emirates. Nicolas Bouchou, President of the Greater Paris Alliance Metropolitan Development.
Abraham of inner development. The floor will be given to the Deputy Minister of the Republic of Uzbekistan, Minister of Tourism and Sports, Aziz Abduhakimov. Assalamu alaikum, qadrli mehmonlar, muhtaram elchilar va xalqaro konferensiya ishtirokchilari. Good morning, ladies and gentlemen. And to be more understandable for our local mass media, let me continue in Uzbek. And I hope you have a translation, right? O'zbekiston Respublikasi hukumati nomidan xalqaro konferensiyaning barcha ishtirokchilarini samimiy qutlashga va ushbu muhim tadbirda ishtirok etayotganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etishga ijozat bergaysiz. 2021 yil 18-mayda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida Orolbo'y mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish to'g'risida maxsus rezolyutsiya qabul qilindi. Mazkur rezolyutsiyani tayyorlashda dunyoning turli mintaqalaridan 60ga yaqin davlatlar hammuallif sifatida ishtirok etishdi. Hujjatda Orolbo'yi mintaqasidagi ekologik, ijtimoiy, iqtisodiy va demografik vaziyatni yaxshilashga qaratilgan mintaqaviy tadbirlar va tashabbuslar qo'llab-quvvatlandi. Rezolyutsiyada Orol dengizi inqirozi oqibatlarini bartaraf etish va Orolbo'yi mintaqasidagi ekologik vaziyatni barqarorlashtirish bo'yicha qo'shma chora-tadbirlarni amalga oshirishda mintaqaviy hamkorlikni faollashtirish muhimligi ta'kidlandi. Va bu borada bir necha ishlar hozirgi kunda amalga oshirilmoqda. Birinchi navbatda milliy darajada qabul qilingan ushbu hujjatda Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekiston prezidenti huzuridagi Orol bo'yi xalqaro innovatsiya markazi va Orol bo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p sheriklik trust fondi tashkil etilishi qo'llab-quvvatlash aks ettirildi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi tomonidan maxsus rezolyutsiyani amalga oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidentining BMTning maxsus rezolyutsiyasini amalga oshirish yuzasidan qabul qaror qilindi. Mazkur hujjat asosida Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish bo'yicha 7 ta yo'nalishlar belgilandi. Ushbu yo'nalishlar bo'yicha 2.4 trillion sum, bu ekvivalenti 71 ta tadbirlar, shuningdek 9 trillion so'mlik 65 ta ustuvor innovatsion loyihalar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda yashil qoplamalar barpo etish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. 2021 yilda ushbu tadbirlar natijasida 560 ming gektar maydonda yashil qoplamalar tashkil etilib, shundan 375 ming gektarida o'rmonzor barpo etiladi. Qoraqalpog'istondagi o'rmon fondi yerlari va Orol dengizining suvi qurigan hududlarida Xorazm, Buxoro va Navoiy viloyatlaridagi Orol bo'yi hududlarida 172 ming gektar hamda boshqa hududlardagi o'rmon fondining tog', vodiy va to'qay yerlarida 13 ming gektar maydonlarga daraxtlar ekish ishlari tashkil etildi. O'zbekistonda yashil iqtisodiyotga o'tish bo'yicha kompleks strategiya doirasida har yili jumladan 2021 yilda 200 million dona ko'chat ekiladi. Bu xabarlar bor. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbusdir. Prezident Shavkat Mirziyoyev nomidan Parij kelishuviga muvofiq 2030 yilgacha bo'lgan davrda 2010 yilga nisbatan yalpi ichki mahsulot birligiga to'g'ri keladigan issiqxona gazlari emissiyasini 35 yana bir bor qaytaraman. Foizga kamaytirish bo'yicha qo'shimcha majburiyat olindi. Mintaqaviy darajada qurg'oqchilik va suv tanqisligiga qarshi kurash, Orol fojiasi oqibatlarini yumshatish va unga tutash hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish uchun sa'y harakatlarini birlashtirish maqsadida kelasi yili Orol bo'yida Nukus shahrida Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida yashil energiya bo'yicha yuqori darajadagi xalqaro forum o'tkazish ham rejalashtirilgan.
O'zbekiston hukumati nomidan katta mamnuniyat bilan xalqaro konferensiyaning barcha qatnashchilarini bo'lajak forumda ishtirok etishga biz taklif etamiz. Iltimos qatnashsanglar albatta bu juda samarali bo'ladi. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Orol bo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p I would like also to let you know about the projects of the UN. Darajada biz mana yaqinda bo'lib o'tgan xabarlar bor, turli mana shu yashil ekonomikaga bag'ishlangan tadbirlar xalqaro darajada o'tkazilmoqda. Shu G20, ya'ni katta 20lik yig'ilishining bioxilma-xillik bo'yicha global dastur qabul qilinganligidan biz albatta qo'llab-quvvatlaymiz. Va mana yaqinda ham bo'lib o'tgan Glasgow'da bo'lib o'tgan tadbirda ham biz o'zimizning milliy dokladdan chiqib ko'plab prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan barcha tadbirlarni butun jahon hamjamiyatiga taqdimot qildik va ko'plab xalqaro yangi bir tashabbuslarni albatta O'zbekiston hukumati ham qo'llab-quvvatladi. Xalqaro ekologik siyosatning ustuvor yo'nalishlarini muhokama qilish uchun 2023 yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining atrof muhit bo'yicha Orol darajasidagi 6-chi assambleyasini O'zbekistonda o'tkazishni ham biz taklif etdik va o'ylashimcha bugungi konferensiya qatnashchilari ham bunga o'zlarini munosabatini bildirib bizni qo'llab-quvvatlashadi. Yana bir bor O'zbekiston hukumati nomidan barcha qatnashchilarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildirgan holda Orol bo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish uchun butun dunyo hamjamiyati barcha sa'y-harakatlarini birlashtirishda sizlarning katta ulkan hissalaringiz bo'ladi. Sizlarga sog'lik salomatlik konferensiyasini ishiga esa biz samarali natijalar tugatishi tilab qolamiz. Katta rahmat e'tiborlaringiz uchun. Aziz Abduqahhorovich, samimiy fikrlaringiz va doimiy qo'llab-quvvatlash uchun tashakkur bildiramiz. Endi esa so'zni Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining Markaziy Osiyo bo'yicha maxsus vakili, Birlashgan Millatlar Tashkiloti mintaqaviy preventiv diplomatiya markazining maxsus vakili Natalya German xonimga beramiz. Уважаемый заместитель премьер-министра Абдухакимов, уважаемый господин министр Абдурахмонов, уважаемые дамы и господа, позвольте мне в первую очередь поблагодарить правительство Узбекистана за организацию сегодняшней конференции, посвященной одному из ключевых вопросов регионального взаимодействия в области сохранения и рационального использования бесценных водно-экологических ресурсов Арала и нашего региона в целом. Я очень рада, что уже третий год подряд, начиная с октября 2019 года, когда мы встречались в Нукусе, в эпицентре общей экологической проблемы при Арале, мы проводим продуктивный диалог по взаимодействию в области инноваций и технологий. Конечно же, как отмечал господин заместитель премьер-министра, одним из крупнейших достижений этого процесса стало принятие Генеральной Ассамблеи ООН в мае 2021 года резолюции об объявлении Приоралья зоной экологических инноваций и технологий. Генеральный секретарь Организации Объединенных Наций господин Антонио Гутерреш уделяет большое внимание экологическим проблемам Аральского моря. Я хочу напомнить, что в ходе своего визита в регион несколько лет назад он смог лично убедиться в драматичности проблемы высыхания Аральского моря и ее последствиях, выходящих далеко за пределы бассейна Аральского моря. И, как известно, негативные гуманитарные, экологические, социально-экономические последствия трагедии Аральского моря выходят за пределы региона, представляя собой поистине глобальную проблему. В своем недавнем послании по случаю Всемирного дня окружающей среды генеральный секретарь отметил, что мы оказались в экологической ситуации,
которая чрезвычайно втройне. Тут и утрата биоразнообразия, и серьезные климатические изменения, и рост загрязнения. И тем самым мы рискуем лишить себя продовольствия, воды, ресурсов, необходимых для выживания. Однако у нас еще есть время, чтобы исправить нанесенный ущерб, говорил генеральный секретарь. И я хочу подчеркнуть, что в Центральной Азии вода, экология, изменение климата остаются центральными с точки зрения устойчивого экономического и социального развития. Уменьшение объема воды, таяние ледников, негативное воздействие изменения климата ставят перед государствами Центральной Азии огромные задачи по обеспечению водной и продовольственной безопасности. В последние годы Центральная Азия переживает качественно новый этап своего развития за счет заметных подвижек в динамике регионального взаимодействия. Такая консолидация общих усилий приносит положительные сдвиги и в работе по улучшению качества условия жизни людей, населяющих наш регион. И эти подвижки также открывают новые возможности для государств Центральной Азии в нахождении взаимоприемлемых, взаимовыгодных и долгосрочных решений по важнейшим региональным проблемам. И в этой связи я хотела бы особенно отметить, что свидетельством этому, в частности, являются итоги, прошедшие в Туркменистане в августе текущего года третьей консультативной встречи лидеров государств Центральной Азии. Все участники встречи отметили необходимость укрепления регионального сотрудничества по смягчению последствий изменения климата, адаптации к нему, борьбы с опустыниванием, рационального использования водно-энергетических ресурсов. Главы государств также выразили намерение объединить усилия для совместной реализации инновационных программ и проектов, а также содействовать эффективному сотрудничеству в области науки, технологии, инноваций и также совместному региональному проведению научных исследований. И в этом же контексте я хочу напомнить, что в последнее время по инициативе стран Центральной Азии был принят ряд важнейших резолюций Генеральной Ассамблеи ООН, направленных на упрочение сотрудничества, в том числе водно-экологических вопросов. Знаменательно, уважаемые дамы и господа, что когда одно государство Центральной Азии выступает на площадке Генеральной Ассамблеи с подобной инициативой, они тут же становятся общим проектом всех пяти стран, которые являются соавторами инициатив данных резолюций. И все они, конечно же, гармонично резонируют с докладом Генерального секретаря ООН «Наука, техника и инновации в целях развития», который призывает привлекать науку, технику, инновации для достижения согласованных на международном уровне целей в области устойчивого развития, включая повестку дня на период до 2030 года. Эти документы и инициативы, поддержанные мировым сообществом, призывают как к необходимости интенсификации усилий по смягчению экологических и социально-экономических последствий высыхания Аральского моря, так и по поддержке со стороны ООН и ее специализированных учреждений этих приоритетных усилий государств по укреплению сотрудничества, устойчивого развития, а также адаптации к изменению климата. Я также хочу отметить успешно реализуемый в Узбекистане в сотрудничестве с ООН проект многопартнерского трастового фонда по человеческой безопасности для региона Приоралья, который имеет очень хороший потенциал стать общим проектом для всех заинтересованных стран региона и за его пределами. Уважаемые коллеги, я убеждена, что большой потенциал для решения стоящих перед нами задач кроется в укреплении инвестиционного партнерства с другими международными организациями в деле преодоления экологического бедствия в Приоралье. Например, с Европейским Союзом, в особенности в контексте реализации новой стратегии Евросоюза по Центральной Азии,
Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, Всемирным банком, Азиатским банком развития и другими международными и региональными финансовыми институтами. И все это должно нам помочь обратить существующую проблему в новую возможность по превращению проблемного с экологической точки зрения региона в зону инновационного и технологического партнерства и взаимодействия. В том, что касается региональной политической миссии ООН, которую я имею честь возглавлять, то она претворяет в жизнь призыв генерального секретаря о необходимости уделять большое внимание предотвращению или превентивным усилиям. И это в полной мере касается экологических и водных проблем региона. Как никогда лучше, тематика нашей конференции вписывается в этот формат работы, а именно в предотвращение ухудшения экологии, условий водопользования через внедрение современных технологий, инновационные решения, поощрение сотрудничества и партнерства. В соответствии с мандатом Совета безопасности ООН, сегодня региональный центр реализует комплекс мероприятий в рамках нашей стратегии поддержки сотрудничества по трансграничному управлению водными ресурсами с участием 5 стран региона. Наши усилия фокусируются на создании благоприятных условий для взаимовыгодных региональных договоренностей по водным, энергетическим, экологическим ресурсам, которые помогут укрепить региональный мир и безопасность, особенно в контексте изменения климата. И это включает как поддержку межправительственного диалога, так и обучающие мероприятия по тематике водной дипломатии и международного права, обмена опытом в этой сфере, развитие рабочих контактов с партнерскими организациями в регионе, включая Международный фонд спасения Арала. Региональный центр усилит свою работу со странами Центральной Азии по изменению климата в контексте региональной безопасности. Сегодня мы все вместе работаем над обновленной водной стратегией для региона на период 2022-2025 годов. С учетом новых приоритетных направлений, таких как климатическая безопасность и обеспечение гендерного равенства. В заключение, я хотела бы пожелать, чтобы конференция смогла придать должный импульс в активизации регионального сотрудничества по преодолению последствий кризиса Аральского моря, а также стабилизации экологической обстановки в Приарале. И в этом смысле в наших общих интересах необходимо опираться и на решение рекомендации 26-й сессии конференции ООН по климату, которая совсем недавно прошла в Глазго, в которой очень активное участие приняли все государства региона Центральной Азии. И в частности, в них речь шла о необходимости создания надежных, предсказуемых и эффективных инструментов международного сотрудничества для предотвращения изменения климата. И как представляется, наша сегодняшняя конференция является хорошей возможностью для того, чтобы создать технологическую, инновационную платформу, чтобы, как говорил генеральный секретарь, помочь восстановить уровень доверия между государствами за счет совместных действий по климату. Благодарю вас всех за внимание. Thank you, Ms. Natalia German, for your wishes and suggestions. We hope that in the future, even more projects will be implemented that will contribute to improving the welfare of population living in the Aral Sea region. And now let me give the floor to the Assistant Administrator of the United Nations Development Program, Director of Regional Office for Europe and CIS, Ms. Mijana Spolarek-Ege.
Our joint projects will be implemented with you. Thank you. The next floor will be given to Bari Alihanov, Chairman of the RLC Development Committee of the Senate of Ali Majlis of the Republic of Uzbekistan. Please, Bari Alihanov. Assalamu alaikum, hurmatli aziz dostlar, qadrli mehmonlar. Aziz hamkasblar, men shunday bir katta nufuzli anjumanda nafaqat ishtirok etish baxtiga, balki so'zga chiqish baxtiga muyassar bo'lganimdan juda ham tashkilotchilarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Уважаемые дамы и господа, позвольте выразить мне искреннюю признательность организаторам данного мероприятия за возможность выступить на столь высоком международном форуме. Глубокие перемены стремительно входят в нашу жизнь. Кардинальные сдвиги быстро меняют облик мира, которых раньше и не предполагали. Действительно, современный мир так взаимосвязан, что любое предпринимаемое действие обязательно отразится в любой другой точке Земли. Дефицит и загрязненность водных ресурсов, снижение качества питьевой воды, уменьшение площади ледников на Памире и Тянь-Шане, где формируется значительная часть водостока региона. Загрязненность и деградация земель, резкое уменьшение биоразнообразия, ухудшение состояния здоровья и генофонда населения – это лишь краткий перечень результатов умирания ран. Сегодня каждый из нас начинает задумываться, что происходит с окружающей средой. Ответ очевиден. Мы являемся не только свидетелями пандемии природы, но и во многом ее виновниками. По нашему мнению, имеется теория критической температуры. Планета Земля является единым организмом, в чем-то подобным живому существу. Биологический организм при нарушении функций нормальной жизнедеятельности в качестве меры по защите от вредных бактерий и вирусов повышает температуру тела, что способствует улучшению его сопротивляемости вредному воздействию. В то же время есть критические...
For person, it's 42 degrees. У Земли есть также критический предел, повышение которого приведет к необратимым процессам. Провозглашение нового глобального зеленого курса – это один из путей развития, способный вернуть мировой экономический, финансовый и экосистемам устойчивость, обеспечить стабильный рост человеческого развития. Внедрение принципов зеленой экономики – это основополагающая составляющая при формировании новой экологической формации. Выступая на 75-й сессии Генассамблеи ООН, президент нашей страны Шавкат Мирамонович Мирзияев отметил, цитирую, «Еще одной острой проблемой современности является глобальное изменение климата. Сегодня каждая страна ощущает на себе разрушительное воздействие данного процесса. К сожалению, эти негативные изменения представляют серьезную угрозу и для устойчивого развития Центральной Азии. Хотел бы вновь обратить внимание на губительные последствия высыхания Аральского моря. Зона при Арале стала эпицентром экологической катастрофы». Конец цитаты. Вследствие высыхания Аральского моря климатические изменения в бассейне происходят гораздо жестче, чем в других регионах мира. В два раза интенсивнее средних значений в мире. Принятие в мае сего года специальной резолюции Генассамблеи ООН об объявлении региона Приорале зоной экологических инноваций и технологий является убедительным примером солидарности международного сообщества по согласованному решению глобальных экологических проблем современности. Принимая данную резолюцию, ООН поддержал инициативу по преобразованию региона Приорале из зоны экологического кризиса в зону экологических инноваций и технологий. Заявил о своей поддержке осуществляемых в настоящее время региональных мероприятий и инициатив, направленных на улучшение экологической, социальной, экономической и демографической ситуации в регионе Приорали. Поощрять научно-исследовательскую консультативную деятельность. Подчеркнул важность солидарности и регионального сотрудничества в решении наших общих проблем. В то же время Узбекистан предпринимает значительные усилия по смягчению последствий Аральской катастрофы и развитию региона Приораль. Следует отметить, что сегодня в этой зоне экологического кризиса проводятся не имеющие аналогов широкомасштабные работы по улучшению экономической, социальной и экологической ситуации. Только на высохшем дне Аральского моря за период с декабря 2018 по март 2021 года засеяно семенами и засажены кустами саксаула около 1 700 000 гектаров. Подготовлены борозды для посадки саженцев саксаула на больших площадях. Посадка пустынно-устойчивых растений на осушенном дне Аральского моря способствует не только максимальному объему пескоудержания на осушенном дне моря, предотвращению дальнейшей деградации природных ресурсов, но и формирование благоприятной экосистемы, а также создает условия смягчения климата в этом регионе. Понимая, что существенно улучшить экологическую ситуацию в Приорале и других экологически неблагополучных регионах могут только новые технологии и инновационные решения, мы, также парламентарии, в том числе Комитет Сената Али Маджлиса Республики Узбекистан, по вопросам развития региона Приораля совместно с нашими учеными, экспертами проводим свою научно-исследовательскую работу. Наша научно-исследовательская деятельность направлена на содействие внедрению в стране принципов зеленой экономики, разработку новых подходов и научно обоснованных методов преодоления Аральского кризиса и последствий изменения климата в Приорале, решение других экологических проблем, а также на разработку механизмов внедрения передовых зарубежных, в том числе европейских технологий в условиях Приорали. В настоящее время разработаны проекты по водоочистительным системам на инновационном электромагнитном принципе, способные не только очищать загрязненную воду от вредных примесей, но и опреснять соленую воду. Ноу-хау по глубокой переработке фосфогипса, по использованию технологии нагрева воды с высоким коэффициентом полезного действия, требующей в десятки раз меньше энергозатрат по сравнению с традиционными методами, а также получению водорода, зеленого, точнее, водорода, для использования в качестве топлива для транспортных и других средств.
нового поколения эффективных биоагротехнологий, которые существенно сокращают водопотребление и повышают урожайность сельхозкультур и многое-многое другое. В целом, нам всем нужно синергизмом решать общие наши проблемы. Мы убеждены, что активное сотрудничество и совместные усилия приведут к достижению намеченной цели. Надеемся, что в будущем Приорале станет своеобразным хабом новейших экологически чистых разработок и технологий. От скорейшего решения этих проблем сегодня зависит жизнь и здоровье сотен тысяч жителей наших стран, судьбы будущих поколений. В заключение хотел бы пожелать успехов всем участникам конференции вашей благородной и сакральной деятельности. Спасибо за внимание. Ята рахмат мавзу юзасидан кызыкарли ва ахамиятли маруза учун. Ва энди сөз навбаты Франциядан келген хамкорумуз, мегаполислерни ривожлантириш буюк Париж альянси президенти жаноб Николя Бушоге берилади. Thank you very much. Thank you very much. It's a pleasure to be here today. Thank you very much for extending this invitation to the government of Uzbekistan and the Ministry of Innovation. 2 years ago, I see familiar faces. We were visiting the Aral Sea Bed as part of the International Aral Sea Conference in Nukus, and we could witness the progress of the plantation of Saksaul, but also the many challenges that remain, both in terms of achieving this great program of plantation and investments, but also in achieving the goals, which are very important, linked with this notion project of Aral Sea region as international place for innovation and environmental technologies. Being there 2 years afterwards is quite meaningful, especially if we consider that a few weeks after this conference, the whole world was disrupted by the pandemic of COVID-19. Right? So we can see the challenges are diverse and multiple. The reason I wanted to share with you just a few elements today. Last week, we had the chance with the ambassador of Uzbekistan in France to meet with a number of representatives of public organizations, ministries, businesses, NGOs, members of the press, also to talk about the outcomes of the COP26 in terms of green infrastructure and natural-based solutions, and also to discuss how from a French, EU, and global perspective, support the efforts of Uzbekistan and also the multilateral diplomatic efforts of Uzbekistan in achieving new sets of solutions and new public policies for the recovery of the Aral Sea region. I'm very happy to say that next April in Paris, our organization with a number of partners, we will organize an international summit about low carbon solutions, green infrastructure and natural-based solutions, and that we would like to extend an invitation to the Ministry of Innovation, to the Republic of Uzbekistan and partners, of course, to join this conference and this meeting, and especially look into practical investment solutions, be it about waste management, be it about water, be it about energy, and be it about something which is also very important and very critical. Our organization has been working on this in the last 10 years. And as personally a co-chair of the infrastructure task force of the group of think tanks of the G20, we are also looking into that. And this will be the case also next year with the G20 presidency of Indonesia about how to connect investment in environmental, a green infrastructure and social progress. This is a very important dimension. We cannot forget it has been there
on the agenda also of the RLC recovery, but sometimes technology tends to outpace social aspects, but without social inclusion, it was also mentioned by Natalie German, we cannot achieve durable progresses. The last thing I wanted to mention is that we also believe in creative solutions, working with culture, working with heritage, and those dimensions should not also be completely separated from environmental technologies approaches, architecture, design. We are also working on projects, including in Mauniac, to associate, to work with local communities in achieving also innovation in architecture and design. And I think this will be my last point, that today, and this conference is also an illustration, we both need to have programs that work in different silos, because this is how things are being financed. But we also need to have place to think about all the intersections and the connectivity and the connections between the different sets of issues. And this book we have published a few weeks ago in Milano at Bocconi University with a number of partners, including GIZ, including the Asian Development Bank Institute, including the University of Jakarta in Indonesia, including the Global Solutions Initiative in Berlin, which I'm associated with, has a lot of illustrations about the case of the RLC in it and about Central Asia cooperation. And we can see that this is also a way to achieve the goals of the United Nations resolution and to support the multilateral diplomatic efforts of the Republic of Uzbekistan. So again, thank you very much, Mr. Deputy Prime Minister and Mr. Minister. And I hope, of course, to welcome you in Paris very soon in the spirit of open collaboration. Thank you very much. Samimiy so'zlaringiz uchun rahmat, janob Nikolya Busho. O'ylaymizki, kelajakda o'zaro hamkorlik yanada mustahkamlanadi va birgalikda amalga oshirilgan loyihalar Orol bo'yidagi vaziyatni yanada yaxshilashga o'z samarasini ko'rsatadi. Thank you, Mr. Nikolya, for the kind words. We hope in the future our cooperation will be further strengthened and jointly implemented projects will bear fruit from improving the situation in the RLC region. Thank you. Keyingi so'z navbati UNESCO bosh direktorining tabiiy fanlar bo'yicha yordamchisi Shamilya Nair Bedwell xonim nomidan UNESCOning O'zbekistondagi vakili Aleksandros Makarikakesga beriladi. On behalf of the UNESCO Assistant Director General for Natural Science, Shamilya Nair Bedwell, the floor will be given to the Aleksandr Makarikakes. Mr. Aziz Abdulhakimov, Mr. Bori Alikhanov, Mr. Nicolas Boussou, Mr. Ibrahim Abdulrahmanov, distinguished ladies and gentlemen, colleagues, it is my great honor to represent our Assistant Director General today on this needful and necessary international conference on the RLC region zone of environmental innovation and technologies. We are living in an era of uncertainty caused by the combination of the effects of numerous global changes. And on top of that, we have the COVID-19 pandemic that has been applying an unprecedented pressure on global economy, on societies, and the livelihoods of every citizen. Climate change and COVID-19 have no boundaries. They are global issues, not a challenge for a single country or a single region. And their solution lays in transboundary cooperation. Dear colleagues, climate change will affect the availability, quality, and quantity of water for basic human needs, threatening the effective enjoyment of the human rights to water and sanitation for potentially billions of people. Holistic scientific approach for evidence-based decision and enhanced capacities are needed in addressing the complex water, climate, and pandemic nexus challenges. And indeed, we cannot manage something that we don't know properly. Therefore, better understanding the water complex interlinkages is crucial. UNESCO's Intergovernmental Hydrological Program plays a key role
as a platform for scientific networking and cooperation to contribute to providing valuable data, information, and tools on key areas of concern, including, among others, hydrological extremes and related opportunities for climate change mitigation, adaptation, and disaster risk reduction. Groundwater, water quality, and scarcity, and nature-based solutions through ecohydrology. Colleagues, ladies and gentlemen, on May 18, 2021, during the plenary meeting of the 25th session of the United Nations General Assembly, at the suggestion of the President of the Republic of Uzbekistan, His Excellency Mr. Shavkat Mirziyoyev, a special resolution co-sponsored by about 68 states from various regions of the world was unanimously adopted on declaring the Aral Sea region a zone of environmental innovations and technologies. UNESCO has been, is, and will be supporting Uzbekistan in its efforts to reverse the situation and present the example of Aral Sea as a great example where a past climate catastrophe becomes a hub of innovation, where socioeconomic development is sustainable and applies science-based decision-making. An example where the communities of the great region of Karakalpakstan manage the natural resources with a view of preserving the rich biodiversity while securing a sustainable livelihood for them and for the generations to come. UNESCO-designated sites like World Heritage Sites, biosphere reserves, and geoparks are tools that can be used towards this direction. I'm really happy to announce that in September this year, the International Council of the Man and Biosphere Program of UNESCO accepted the Lower Amudarya Biosphere Reserve and its family of over 727 biosphere reserves in 131 countries. This biosphere reserve could help a bottom-up approach for the sustainable development of the region. The combination of the pandemic results with those of climate change have pushed every industry to become smarter through eco-friendly technical innovation. Smart water management tools are becoming the new standard. We aim to produce a baseline and understand the country needs towards this direction. A project we are currently implementing with generous support of the government of the Republic of Korea aims at securing water in countries considering the effects of climate change. This project will be implementing in Uzbekistan starting next year. Ladies and gentlemen, to address the climate change and the pandemic crisis, we need more science. In particular, we need more science to be present in more public policies. We need more dissemination of scientific research to more people, not only to laboratories and scholarly circles, but also to civil society. UNESCO, as the UN agency with a mandate for science, is the legitimate global organization enabled to support countries in their efforts to build a vision of their sustainable development based on the foundation of sound science. I'm proud to inform the meeting of our cooperation with the Ministry of Innovative Development of the Republic of Uzbekistan in developing their innovation policy. UNESCO has continuously emphasized the need for international solidarity and scientific cooperation. This was also the message of His Excellency the President, Mr. Shavkat Mirziyoyev. As such, UNESCO, on the request of its member states, has been preparing a coherent global vision of open science. A draft of the recommendation is prepared, and it's with our General Conference to be decided this week for their approval. But international solidarity is expressed through international cooperation. This week alone, we capacitated young experts in issues of transboundary groundwater using the pre-Tashkent aquifer, transboundary aquifer between Kazakhstan and Uzbekistan. We aim to explore the available groundwater resources in the Karakalpakstan region and guide their sustainable development. Furthermore, we have concluded the regional conference on geoparks and on global lake adverse floods. I sincerely hope that the audience gathered today in this hybrid format will play a crucial role in laying the foundation of such efforts, calling for companies, local communities, and countries to a paradigm shift, going further to promote mutual development and prosperity, ultimately to overcome climate change and the COVID-19 crisis. Now, it is the time to change our mindset, to take actions jointly and strengthen cooperation with a shared vision. We have no luxury of the business as usual model where nations and regions develop their responses in silos.
Together and only together, we will succeed for building resilient societies, building back better and leaving no one behind. Thank you very much. Janop Aleksandros Makarikagis, fikirleriniz uchun rahmat. Va endi aziz ishtirokchilar, so'z O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vaziri akademik Ibrohim Yo'lchiyevich Abdurahmonovga. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiya ishtirokchilari, xonimlar va janoblar. Hurmatli Aziz Abduqahhorovich, hurmatli Boray Botirovich, ruxsatingiz bilan avvalambor so'zimni boshida mana shu bugungi konferensiyada qimmatli vaqtlarini ayamasdan biz bilan mana shu ochilish marosimida ishtirok etayotgan Natalya German xonimga, Mariana Eger xonimga, Nikolay Bush janoblariga, shu bilan birga mana UNESCO'dan qatnashgan Aleksandr Makedonis janoblariga va bizni doimiy partnyorimiz bo'lgan va mana shu Orol bo'yidagi juda ham katta tadqiqotlarni hamkorlikda oshirishga yordam berib kelayotgan doktor Tarifa Zababi xonimga o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman va shu qatorida mana shu zalga bugun to'planib o'zlarining fikrlari bilan biz bilan o'rtoqlashishga kelgan barcha xalqaro darajadagi mutaxassislarimizni, qolaversa xalqaro tashkilotni mutaxassislari, mutaxassislarini va o'zimizni mahalliy olimlarimizni, xalqaro darajadagi nufuzli, taniqli olimlarni barchalariga mana shu innovatsiyalar uyi, ilm-fan uyi, ya'ni prezidentimiz ta'riflari bilan aytganda prezidentimiz tomonidan sovg'a qilingan mana shunday bir koshonada sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Buning uchun juda ham katta rahmat. Hurmatli Aziz Abduqahhorovich, siz mana so'zingizda juda ham katta bir haqiqatni ochdingiz. Yo'q, bu yerga chiqib yurmaganman. Davridan keyin biz mana olimlar bilan mana shu 2019-yilda dastlab mana Orol bo'yi muammolariga bag'ishlangan Nukusda o'tkazilgan konferensiyadan keyingi xulosalarni bir jamlab bugun konferensiyada yig'ilib o'tiribmiz va bu joyda men bitta narsani aytmoqchiman. Mana butun olimlarimiz, jamoatchilik buni qo'llab-quvvatlaydi deb o'ylayman. Ekologik pandemiyalar, bu koronavirus pandemiyasi oldida hech narsa emas. Juda ham katta ekologik pandemiya xavfi turgan dunyoda global iqlim o'zgarishlari va butun dunyoda mana shunday yashil iqtisodiyotga berayotgan katta urg'u ostonasida mana shu konferensiyani tashkil qilyapmiz. Buni bir tarixiy ma'nosi bor. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonlaridan yuqori minbardan turib birinchi marta mana shu Orol bo'yidagi eng ofatli ekologik muammoni Boriy Botirovich aytganlaridek, epitsentr bo'lgan ekologik ofatni muammolarini gapirib, takliflarni berib va birinchi marta yechimi bilan mana shunday bir takliflarni berilishi albatta bizni juda ham katta g'ururlantiradi va oldimizga mana juda ham katta javobgarliklarni oldimizga qo'yadi. Va bu joyda albatta aytish kerakki, mana shunday takliflarni mana shunday yuqori minbardan turib bildirilgan tashabbuslarni butun xalqaro jamiyatni qo'llab-quvvatlanishidan biz juda ham bag'oyat xursandmiz va bugungi konferensiyada ham mana shu tashabbuslarni qanday qilib amalga oshiramiz degan savollarga javob topishimiz kerak. Va bu joyda hurmatli prezidentimiz taraflaridan bitta narsa birinchi marta biz oldimizga qo'yildiki, bu ham bo'lsa endi O'zbekiston Orol bo'yi muammolarini bartaraf etishda asosiy kuch bo'lish kerakligi va bu joyda endi o'zimiz harakat qilishimiz kerakligi va Orol bo'yi aholisidagi mana shu ofatlarni yillar davomida bartaraf etilmagan ofatlarni bartaraf etib aholiga umuman mana shu joyda qiyinchilik bilan yashayotgan odamlarga o'zimiz yordam ko'rsatishimiz kerakligi to'g'risida gapirdilar va mana shu joydagi ofatni imkoniyatga aylantirish yo'llarini tabir joiz bo'lsa aytish kerak, mubolag'a bo'lmaydi, innovatsiyalar, texnologiyalar yordamida
imkoniyatga aylantirish yo'llariga bo'yicha topshiriq berdilar va bugungi anjumanning asosiy maqsadlari ham shunda. Lekin shu bilan birga mana shunday katta tashabbusni amalga oshirishni bitta o'zimiz qo'limizdan kelmaydi va bu sohada yana bir marta minnatdorchilik bilan aytmoqchimanki, sizlarning ishtirokingiz xalqaro hamjamiyatni juda ham katta e'tibori va bizni qo'llab-quvvatlayotganingiz bu juda ham katta biz uchun dalda va ertaga maqsadga yetishimizga juda ham katta bir imkoniyat beradi. Bu sohada albatta oxirgi yillarda men aytishim kerak, Birlashgan Millatlar Tashkilotini taraqqiyot dasturi bilan, Yevropa Ittifoqi bilan, UNESCO, UNICEF, Islom taraqqiyot banki va IKBA xalqaro markazlar bilan juda ham katta yaqin aloqalarni o'rnatishga erishdik va qator mamlakatlar bugun aytish tabir joiz bo'lsa eslab o'tish kerak, Birlashgan Arab Amirliklari, Tunis, Kanada, Shvetsariya, Xitoy Xalq Respublikasi olimlari va eng muhimi bizni qo'shni davlatlarimiz Turkmaniston, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Ozarbayjon kabi qator davlatlarimiz, Rossiya hamkorlarimiz tomonidan berilayotgan katta e'tibor bugungi bizni ertaga ishonchlarimizni oshirmoqda va bugungi mana konferensiyada hurmatli Aziz Abduqahhorovich 4 ta tematik sessiyalarda mana shu Orol bo'yini qanaqa qilib innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish bo'yicha takliflarni tinglaymiz va eng kattasi mana olimlarimiz doim innovatsion rivojlanish vazirligiga takliflar berishadi. Shu joyda bitta taklif mani e'tiborimni tortgan. Bu ham bo'lsa Orol tirilyapti. Orol bo'yi hududi tirilyapti va bu jarayonni kuzatishni o'zi juda katta bilim beradi bizga. Va bu jarayonni kuzatishni o'zi o'sha joyda qanaqangi qilib tabiatni qaytadan tiriltirish mumkinligi to'g'risida va bularni qanaqangi qilib texnologiya aylantirish bo'yicha juda ham katta ilmlarni olishimiz mumkin va bugungi hamkorliklarimiz hech qachon yo'qolib ketmaydi va o'z natijasini beradi deb o'ylayman. Shu o'rinda mana konferensiya davomida birinchi marta Yaponiya bilan Satreps programmasi bo'yicha juda ham katta bir yangi dasturni boshlash arafasida turibmiz. Buni imzolash marosimlari bo'ladi va bu jarayon boshlanadi. Germaniya bilan Client 3 programmasini mana boshlash arafasida turibmiz va qolaversa juda ko'p takliflar bo'ladi. Va bir narsani aytmoqchiman, innovatsiya juda ham katta bir murakkab jarayon, lekin Orol bo'yi atrofini qanaqan qilib innovatsion hududga aylantiramiz, innovatsiya texnologiyalarini olib kiramiz degan savolga javob berish uchun mana sizlarni ertadan o'zining ishini boshlaydigan innovatsion haftaligimizga taklif etamiz. Bu joyda mana oxirgi 1 yil, 1.5 yil ichida qilingan barcha texnologiyalarni namoyishi bo'ladi. O'ylayman, Orol bo'yi uchun ham, Orol bo'yi mintaqasi uchun ham mana shunday bir yechimlarni real hayotimizda, amaliyotda ketayotgan ishlarni ko'rsatib beramiz. Va so'zimni oxirida barchaga yana bir marta o'zimni minnatdorchiligimni bildirib, mana shu bizni takliflarimizni labbay deb qabul qilinganligi uchun barchangizga katta rahmat va konferensiyaning ishiga omad tilab qolaman. Katta rahmat. Rahmat, Ibrohim Bo'ychevich, mavzu yuzasidan qizg'in fikrlaringiz uchun va bugungi tadbirni yuqori saviyada tashkil etganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Thank you, Mr. Rahman, for organizing such an event at high order level. We're organizing a conference focused mainly on global international challenges. Hurmatli tadbirimiz ishtirokchilari, endi xalqaro hamkorlar bilan aloqalarni mustahkamlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligining Germaniya va Yaponiya davlatlari bilan hamkorlik shartnomalarini almashinuv marosimini o'tkazishga ijozat berdingiz. Dear participants and colleagues, now in order to strengthen relations with international partners, let me hold the ceremony of exchanging cooperation agreements between the Ministry of Innovative Development of the Republic of Uzbekistan, Germany and Japan. Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Yo'lchiyevich Abdurahmonov va Germaniyaning Kalsib innovatsion byurosi rahbari Peter Libet hamkorligida Client 2 dasturi tanlovini e'lon qilish va kelajakda loyihalarni moliyalashtirish bilan birga O'zbekistonda Kalsib innovatsion byurosi faoliyatini rivojlantirish, qo'llab-quvvatlanishini tasdiqlashadi. Ministry of Innovative Development of the Republic of Uzbekistan, Ibrohim Abdurahmonov,
and the head of German Innovation Agency, ICID, to deliver our assurances to the companies one to seven. Rahmat, xayrli bo'lsin. Tebrok Yupchevich davri markazidan ketmasligingizni iltimos qilamiz. Endi innovatsion rivojlanish vazirligi va Yaponiyaning JICA tashkiloti o'rtasida shartnoma imzolanadi. Innovatsion rivojlanish vazirligi va Yaponiyaning JICA tashkiloti o'rtasida Satrix dasturiga rasmiy kirishish bo'yicha kelishuv e'lon qilinadi. Ushbu 5 yillik loyihani amalga oshiradi. Ushbu loyiha O'zbekistonda umuman Markaziy Osiyoda ilk bor amalga oshirilayotgan Yaponiya bilan hamkorlikdagi yirik ilmiy tadqiqot loyihasi hisoblanadi. The program will be more than this 5-year goal with the support of a number of universities, research institutes, International Innovation Center of the RLC under the President of Uzbekistan. Yaponiya hukumati qo'llab-quvvatlash orqali Satri dasturi e'lon qilinishi yuzasidan so'zni Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi O'zbekiston bosh vakili doktor Miyazaki Kazaki Suguriga beriladi. The floor will be given to Dr. Miyazaki Suguri, representative of the Japan International Cooperation Agency, JICA in Uzbekistan. So we'll talk about the announcement of the software program supported by the government of Japan. Thank you, Chair, and distinguished participants, ladies and gentlemen. It is a great honor and great pleasure to be here as a part of this important session. Firstly, on behalf of JICA, Japan International Cooperation Agency, I would like to extend our sincere respect for the Uzbekistan government and Uzbekistan people who have been fighting with this very, very difficult situation. And also to the international community people, our colleagues here sitting all around have been giving and providing a great help and assist and cooperation to those activities as well. And so today I would like to, just tell you about our new, maybe launched kind of the program. Actually, so we are very proud of a part of those activities, those great, global kind of the roadmap for fighting the situation. And so later in the afternoon session, so we will be presenting what we would like to do in our so-called SATREX program, Science and Technology Research Partnership for Sustainable Development. It's a kind of a long name. And it is initiated by the eminent researchers, scholars in Japan, and based on so solid research activities, we would like to materialize, realize the social implementation, how to utilize those type of the technologies as well. So anyway, it is a great pleasure to be a part of those activities by the international communities. And I really believe that our new launching project will be a very helpful, although small, but very helpful part of the whole activities. Thank you very much. Katta rahmat fikrlaringiz uchun. Thank you very much for your wishes. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 2021 yil 18 maydagi maxsus qarorida belgilangan ustuvor vazifalarning bajarilishi to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Investitsiya va Tashqi savdo vazirining o'rinbosari Badriddin Nuriddinovich Abidov nomidan yordamchilari Nodirjon Yunusov so'zga chiqdilar. Marhamat. Review of the implementation of the priority tasks set out in the special resolution of the UN General Assembly of May 18, 2021. The floor is given to name of the Minister of Investment and Foreign Trade of the Republic of Uzbekistan, Mr. Nodirjon Yunusov. Assalamu alaikum, hurmatli bugungi konferensiya ishtirokchilari.
Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. I express my sincere gratitude for the opportunity to speak at this international conference on transformation of the Aral Sea region to the zone of environmental innovations and technologies. We're sure that the drying up of the Aral Sea is among the greatest modern human-made global environmental disasters. And in this regard, the UN multi-partner Human Security Trust Fund for the Aral Sea region in Uzbekistan was established as a unified response to address the negative consequences of this catastrophe. The trust fund is mainly addressed to overcome the five key human security issues. These are the environmental security, social security, economic security, food security, and human health. And these main focus areas are respond to the ensuring the coherent vision and strategy to harness national and international cooperation and mobilization of donor funds to address the Aral Sea crisis, focusing on improving and ecological and socio-economic situation for the affected communities in the Aral Sea region, also promoting the joint efforts to achieve the global sustainable goals, attracting new knowledge, innovations, solutions, and technologies to the region, also the ensuring the sustainable development of the region as a hub for environmental innovations and technologies. For the last 3 years, within the partnership of our key partner countries, mainly the Norway, Finland, European Union, and also the Republic of Korea, within the trust fund has been mobilized more than $14 million. And we would like to also mention that our partners who allocated their funds to support the main activities within the strategic framework of the trust fund, which amounted more than 230 million. These are the European Investment Bank, Deutsche KfW Bank, also the Japan. And this year in August, the Al-Walid Philanthropies Fund from the Saudi Arabia also joined our efforts to support the trust fund. There, ladies and gentlemen, by today, within the trust fund, there five projects has been implementing in the Aral Sea region. And within these projects, we also achieved some key results. Mainly 3,000 people in the five rural communities has an access to clean drinking water. Also three key perinatal centers in the three districts of the region has been improved, and 550 specialists have improved their skills. And as a result, over the 19,000 people haven't directly benefited from the improved quality of the care in the region. Also, within the projects, two missions of the scientists has been organized to the dried up territory of the Aral Sea. And during these visits to the region, the specialists identified 30 plant species for planting in the 1,500 different points of the Aral Sea. And also the forestry department in the Tahta Kupar district equipped with the modern techniques to enable the planting successful on the larger territories and build a nursery also in the almost 50 hectares of this territory. In addition to this, I would like to also mention some other results within these projects. Mainly the projects introduced the advanced digital technologies in the vulnerable remote communities of the target districts. Also, has been assisted in strengthening the community capacities to respond to the pandemic and ensure the longer-term recovery. The project supported vulnerable groups in self-employment through promoting innovative technologies. We helped within the project to rehabilitate and upgrade the existing irrigation system and restore the agricultural lands. Created better jobs opportunities for rural youth by engaging them in agriculture sector, and ensure the food security for youth and rural population by transforming innovative knowledge and skills. Dear participants, I would like to also mention the establishment of the advisory committee for sustainable development of the Aral Sea region within the trust fund in December last year. This advisory committee serves as the unified platform for dialogue
and implementing the joint initiatives, a well-coordinated system for financing and implementation of the unified strategy, and enhancing the mobilization and conference financial and technical assistance, assistance resources, a more integrated, unified strategic approach to the environmental restoration and socio-economic development, a platform for implementing the UN General Assembly resolution, RLC, the region, RLC region, a zone of ecological innovations and technologies. And this advisory committee serves as the recommendation body to the trust fund in the taking decisions for implementing the projects in the region. And today we have more than 70 participants, members of this committee from the donor countries, international organizations, financial institutions, also the ministries, agencies, and NGOs, and the scientific organizations. And as a result of this joint work with all members of the advisory committee, there has been developed and also adopted on its in its third meeting on July 8th of this year, integrated roadmap for sustainable development of the RLC region, and we are very thankful to the minnatdor bizga, chunki sizlar O'zbekiston bilan hamkorlikda amalga oshirib bu loyihalarni muvaffaqiyatli oshirishga muvaffaq bo'ldik. Mana endi ko'rib turganingizdek, bizlar aynan natijada yo'l xaritasini ishlab chiqardik va bu yerda uchta asosiy sohaga urg'u bergan, bu yerda 13 asosiy yo'nalishlar berilgan va bu yerda 250 asosiy vazifalar belgilanib, bu yerda 248 loyihalarga yanada g'oyalar ilgari surilib, uni umumiy byudjeti 204.5 million AQSh dollariga teng bo'ldi. Xabaringiz bor, bu yerda endi proyektim sani, loyiham sani asosiy bir magistral yo'nalishi bo'ladi. Bu yerda bizlar yana Orol dengizi mintaqasini rivojlanishini samarali monitoringini yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'lyapmiz va bundan tashqari yana bir bor aytib o'tishimizni o'ylaymizki, учимся джойс буерда, яни БМТ ники бош ассамблеясы да резолюция махсус резолюция кабул кылынып Орол Орол дегизе минтакасы экологик инновациялар ва технологиялар худуду деп элон кылынды ва биздер biz bundan g'oyat xursandmiz va bu yerda bizlar suvni tejaydigan texnologiyalar ham, atrof muhitni muhofaza qiladigan texnologiyalar ham va bundan tashqari yer resurslarini degradatsiya, ya'ni sifati yomonlashishini oldini olish va bundan tashqari yanada cho'llanish va atrof muhitni ahvolini yanada yomonlashishini oldini olishga qaratilgan. Bundan tashqari bizlar ekologik turizmni ham yo'lga qo'yish va bundan tashqari yashil iqtisodiyot, ya'ni atrof zarar yetkazmaydigan tamoyillarda faoliyat yuritiladigan iqtisodiyotni tamoyillarni bizlar aynan mujassamlashgan holda tatbiq etishni, amaliyotga tatbiq etishni ko'zda tutyapti. Bundan tashqari bizlar yuqori texnologiyalarga asoslangan innovatsiyalar va asosan atrof muhitini va suv tanqisligiga bardosh beradigan atrof muhitni asrab qoladigan texnologiyalarni ham tatbiq etishga qaratilgan va bular uchun bizlar ijobiy muhitni yaratishimiz kerak va investitsiya sarmoyalarini jalb etishimizni ko'zda tutyapti. Aytmoqchimizki, endi so'zimizni yakuniga yasar ekamsa, barchalaringizga men omad tilab qolmoqchiman va birgalikda bizlar hamkorlikda ishlayotgan minnatdorchiligimni bildiraman. Katta rahmat e'tiboringiz uchun. Endi so'z navbati cho'llanish sharoitida biodehqonchilik xalqaro markazi bosh direktori doktor Tarifa Alzabiyga beriladi. Thank you. The next floor will be given to Dr. Tarifa Alzabi, Acting Director General, International Center for Biosolid Agriculture, ICA, United Arab Emirates.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalomu alaykum. Mehribon Alloh nomi bilan boshlayman. Bugun juda ham bilasiz ilhomlashtiradigan bir kun boshlanishi bo'ldi. Men juda ham xursandman bu yerda bo'lishim. O'zbekistonda men xuddi uyimdek o'zimni xursand qilyapman. Endi men sizlarni Birlashgan Arab Amirliklari va meni aynan jamoam nomidan barchalaringizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Katta rahmat. Xonimlar va janoblar, balki bilasizmi, atrof muhitni masalalariga befarq odamlar Orol dengizi fojiasi haqida bilishi shubhasiz. Xabaringiz bor. Bizlar barchamiz bu yerda juda ham yaxshi bilishimiz kerakki, bizlar hammamiz bu masalada qayg'urishimiz zarur. Chunki bu narsa odamlarni, millionlab odamlarni hayotiga bevosita ta'sir ko'rsatyapti va bu yerda bizlar bu nafaqatgina Orol dengizi hududida, balki uni atrofidagi hududlarga ham ta'sirni ko'rsatyapti. Bu aynan mashaqqa changli to'zonlar ham bo'ladi, oziq-ovqat tanqisligi ham, iqtisodiy zararlar ham, bular hammasi bor va afsuski iqlim o'zgarishi bilan bu vaziyat yanada salbiylashmoqda, yanada yomonlashmoqda va Orol dengizini qurib qolishi bizlarga nafaqatgina iqtisodiy, balki ijtimoiy qiyinchiliklarni millionlar odamlar uchun olib kelyapti va bu muammoga bizlar nafaqatgina Markaziy Osiyoda uchraydigan muammo ekanligini barchamiz tushunib yetayapmiz va bu yerda bizlar barchamiz hammamiz hamkorlikda bunga yechim topishimizni tushunib anglab yetayapmiz. Bu yerda O'zbekiston ham aynan bu masalada bilimlarni bizlarga ulashish, bilimlarni o'rtoqlashish ham harakatlari, tashabbuslari ham alohida ahamiyatga ega. Endi o'tgan yillari bizlar ancha muncha tashabbuslarni ko'rdik va bu tashabbuslar xalqaro hamjamiyatni ko'magini olishga qaratilgan edi va bu tashabbuslardan biri xalqaro innovatsion markazni tashkil etish edi. 3 yil oldin O'zbekiston prezidenti tomonidan ilgari surilgan edi va men juda ham xursandman, chunki bizlarga bunday baxt nasib etdi. O'zbekiston Respublikasining innovatsion rivojlanish vazirligi bilan birgalikda hamkorlik qilish aynan bu borada va o'ylaymanki, bizlar aynan hozir mana shu muammoni o'zimiz uchun yangi imkoniyatga aylantirishimiz kerak va bu bizlarga Orol dengizi hududida yashaydigan aholi uchun suv tanqisligi muammosini ham, oziq-ovqat bilan uchrayotgan muammolarga ham yechim topishimiz kerak. Va endi hozir mana barcha harakatlarimizda bizlar ko'rib turibmizki, aynan yer resurslari bizlar uchun, tuproq resurslari ham, hatto Orol dengizi qurib qolgan sharoitlarda ham bizlarga ancha muncha ijobiy ish berishi mumkinligiga bizlar iqror bo'ldik va ko'rib turibmizki, bu resurslarimiz borki va shunday turlar borki, bizlar bularni hatto yuqori sho'rlangan yerlarda ham o'tirishimiz mumkin va ular bizlarga odamlarni va odamlarga oziqa va hayvonlarga ham yem bo'lishi mumkinligini bizlar bunga amin bo'ldik va bizlar turli fan sohalarida o'zimizni tajribalarimizni o'tkazar ekanmiz. Bu yerda suv resurslarni va tuproq resurslarni, hatto ular qurib qolish ta'sirida o'ta sho'rlangan bo'lsa-da, ularni samarali, ulardan foydalanish mumkinligini bizlar tushunib yetdik va izlanishimizdan natijasida bunga amin bo'ldik va bu kelajakda barqarorlik uchun bu juda ham yaxshi zamin yaratadi. Biroq bunday ijobiy natijaga erishish uchun bu yerda barchamiz birgalikda xatti-harakatlarimizni amalga oshirishimiz kerak. Xususiy sektor ham, davlat ham, nodavlat notijorat tashkilotlari ham, hammamiz fermerlar ham, chunki
aholi ham. Chunki bu yerda barchamizga aynan mana shunaqa amaliy, pragmatik yechimlar kerak. Biz o'zimizni tarafimizdan tayyorimizda barcha bilimlarimizni, tajribamizni hamkorlarimizga nafaqat O'zbekistonda, balki butun mintaqada barchalaringizga ulashishga tayyormizda va barcha tashabbuslaringizni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Chunki bu yerda bizlar sinergetikani kuchini ham ishga solishimiz kerak. Katta rahmat barchalaringizga. Mulohazalaringiz uchun tashakkur. Bugungi tadbirimizda Isroil davlati atrof muhit vaziri Tamar Zandberg xonim konferensiya ishtirokchilarini qutlashlarini ma'lum qilganlar. Onlayn tarzda tadbirimizda I wish to congratulate the Pittsburgh Ministry of Innovation and Development for arranging this conference. The RSC is an alarming demonstration of what might happen elsewhere on our globe if we don't change our way of living, and if we don't adapt to climate change. We currently witness unprecedented human-induced climate change. Many changes are irreversible, essentially. Maybe an alien. We therefore need to invest heavily in preparing and adapting mamnuniyat bilan UNESCO'ning O'zbekiston Respublikasidagi vakili Aleksandros Makarigakesga beramiz. Thank you. Can I please have the slides? Okay, thank you very much. Once more, I'm very glad to address the audience today and just to discuss with you a little bit about the role of UNESCO in transforming the RLC region into a zone of environmental innovations and technologies. Next, please. Да я прошпочман, яни ЮНЕСКОны орал денгизин худудуна экологик инновациялар ва технологиялар худудуга айландириш бор.
borasidagi roli haqida gapirib bermoqchi edim. Hozir endi ko'rib turganingizdek, birinchi sinfni rezolyutsiyalarini hozir ekraningizga men ko'rsatib turibman. Ya'ni birinchisi bu 2019-yilning 19-dekabrda qabul qilingan deklaratsiya, bu fan, texnologiya va innovatsiya, ya'ni barqaror rivojlanish sohasidagi rezolyutsiya, ikkinchi rezolyutsiya 2018-yildagi rezolyutsiya va 2019-yilning dekabrning 19-chi rezolyutsiyasi. Endi ko'rib turganingizdek, birinchi rezolyutsiyadan bizlar boshlaymiz. Ya'ni bu yerda xabaringiz bor, bu yerda 2030-yilgacha rivojlangan dasturimiz ko'rib turganingizdek, asosan bizlar mamlakatda ilm, texnologiya va innovatsiya sohasidagi siyosatning asboblari haqida bizlar hozir aynan mana shu dastur ustida bizlar ishlab kelyapmiz va bu O'zbekistonning uchun milliy texnologiya va fan sohasidagi siyosatini bizlar ishlab chiqyapmiz loyihasini va bundan tashqari bu yerda fan texnologiya injeneriya sohasida bizlar aynan gender tenglikni, ya'ni jinsiy belgiga qaraganda tenglikni bizlar ta'minlashga ham o'zimizni harakatlarimizni qaratyapmiz va endi ikkinchi sohasiga keladigan bo'lsak, ikkinchi rezolyutsiyamizga keladigan bo'lsak, bu aynan barqaror ravishda suvni aholi turar joylari uchun ta'minlash rivojlanayotgan mamlakatlarga hozirgi iqlim o'zgarish sharoitlarida. Endi bizlar bu dasturni boshlaganimizda ko'rsatib turganimizda bizlar asosan rivojlanayotgan mamlakatlarimizga, a'zo mamlakatlarimizga o'zimizni yordamimizni ko'rsatishga harakat qildik. Ya'ni bu yerda ko'rib turibmiz, asosiy maqsadimiz barcha odamlarga Afrika va Osiyo mintaqasida barqaror ta'minotiga ta'minlash bilan qaratilgan harakatlarimizni bizlar bajardik va bu yerda ko'rib turibmiz, bu yerda 10 yillik reja tuzilgan, umumiy byudjeti 3 million AQSh dollardan ortiq, bu 20 ta a'zo mamlakatga o'zini yordamini ko'rsatishga qaratilgan va bu yerda har yili endi rejamizga qaraganda 300 ming AQSh dollari ikkita mamlakatga ajratiladi. Ya'ni bittasi Afrikasi, bittasi Osiyoda joylashgan mamlakatlari bo'ladi. Endi esa hozir hamkorlikimiz haqida gapirar ekanmiz, bu yerda Kreta, ya'ni Shvetsariya hukumatining rivojlanish tashkiloti tomonidan ilgari surilayotgan loyiha, ya'ni bu yerda transchegaraviy suv manbalariga qaratilgan loyiha edi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, bizlar bu yerda 2019-yildan 2022-yilga qarab bizlar aynan O'zbekiston uchun bizlar modelni ishlab chiqdik. Ya'ni bu yerda ikkita bizlar ishni, ilmiy ishni olib bordik birgalikda. Ya'ni bu yerda suvni sifati ham qancha, suvni miqdoriga bog'liq modelni bizlar ishlab chiqardik. Aynan mana shu transchegaraviy suv manbasiga oid edi. Buni asosiy maqsadi bu matematik modelni ishlab chiqardik va ko'rganingizdek mana 3D o'lchamida ishlab chiqarilgan model hozir ekranda sizlarga ko'rsatilyapti va bizlar ekspertlar buni ishlab chiqarish uchun bizlar barcha mutaxassislar birgalikda ishladi va bizlar qanchalik hajmda resurslarga ega qilgan egalik qilishimizni bizlar tushunishimiz uchun va sharoitlarimizni yaxshigina anglab olish uchun bizlar barcha harakatlarimizni qaratdik va bu albatta bilasizlarmi, suvsiz bizlar hech nimani rivojlantira olmaymiz. Hech qanday barqaror rivojlanish haqida suv bo'lmasa gap ketmaydi. Shunisiga bunga bizlar barcha harakatlarimizni aynan mana shu Shvetsariyaning loyihasi doirasida bunga qaratdik. Bundan tashqari bizlar Glovka proyekti bilan ham chiqdik. Bundan tashqari endi ko'rib turganingizdek,
Яна бір мұқым нәрсе, су хақыды гапырар кәмізі, бұна фағаткені су. Бұл ерді біздер ЮНЕСКО айнанына халқару мұқиасыды гапырар кәмізі, барчаларымызыге айнан су соқасызды білімлер керей. Яны бұл ерді біздер айнан болаларымызыге хам тақсыл бершімізі керей. Одамларыны бұл ерді хабардарлик дәрежесіні хам ошыршымызы керей. Бұл одамлар кейінчәлігесі, бұл кадрлар, яны барча мана су, ичімлік су тізімларыны органы, оны барқарор тарзда башқарып, ва бұндан ташқары бұларыны рваждантырышке қадыр болыш керей, ва албатты бұ лайқы үчін көпроқ, яны да муалияштырыш манбалары зарур болады. Енді яны бір нарсан айтып отмақшыман, яны бұ ерді бізлер интернетке асосланген, интернет тармағыға асосланген құрып қолышны мониторинг қаладыген платформа, яны компьютер дастуры. Ва көріп тұрғызды, бұл айнаны дастур ярдамыды, біздер қышлау қожалей соғасы де керекли болген, яқшы, ижоби, асосланген бір тәкліфлеріні, ватасияларыны бершімсі мүмкін. Енді есі біздер су хақыда манымчы яқын ясадым бүнге, енді біздер көпроқ башқа бір мұқым соғаларге хам, неді барымзаны қаратсек мақсатке муафақ боларды, бұл айнаны туризм рважданыши, чунки хабарингиз бар, барчамыз албатта енді Хивада болады, Бухарада болады, дорму тарихи Самарканда тарихи обидаларымызды көп. Бірақ бізлер айнан жүдеям яхшы бір башқа жайлар бар, яны мысал Тұрақ қала, Джамбас қала, яны бұл ерде хам бізлер туризм рваждантырышымыз мүмкін, ва бұл ерде бізлер Амударияның паске оқымыды, бізлер өзімізді биосфераның резерватыға егемізді көріп тұргеніңізді. Ва бұл ерді, бұндан ташқары ЮНЕСКО-ның глобал геопарклары деп номынанға дастырмызы хам бар. Ва бұндан ташқары бұл Өзбекистанда ва бұтын Маркәзі Осия құдуды үчін біздерге хам ижоби бір тасырыны қорсатады бұл дастурларыны амалге ашырылышы ва бұны бізді хам Өзбекистанда үлгер сұрыяпымыз. Бұндан ташқары ЮНЕСКО бізлерге айнан барқаруар тасырыға жәнеткен туризм үчін хам имкониятларыны яратыяпты, ашып беріяпты ва енді албатта хозыр барча нәрсесіні айтып отадыған артамзан, бізді бажарамызды деген бір бада бері олмайман, бірақ бұларыны хозыр айтып отышымызды мақсатге муафықты көйлейман. Яны мен БМТ-нің рваждантырыш дастуры, тарақиот дастуры хамды башқа хамкор ташкілетлер білен біздер ныманы амалге ашкілеткен сақыда гәпір бермақшыман. Яны бұ ерді көріп тұргеніңізде, бұ ерді Қарақалпақстан республикасының ва оны потенциалны салахиятыны бізлер омави ақпарат вастыларды ұрғанып чықтык, оны ярты берішке қаракет қылдык. 135-ті мутахасис, яны туризм соқасыдан ва маданият соқасыдан мутахасислар жүмледен айнан машин табий байликларымызды, табий мирасымызды білен бағлық соқады іштеп келеткен мутахасистлерімізді кемізлер тренингілер өткіздік. Ба бұл ерді айнан барқаруар туризмге етіборымызаны қараддік. Ба бұл ерді ета туризм хам, қышлақ, құдудлар, хамы туризмге біздер өзімізді етіборымызды қараддық. Бұндан ташқары туризм соқасыны рваждантырышке, яны айнан бұндай жойларды рваждантырышке етіборымызды қараддық. Бұндан ташқары біздер 300-ті дизайнер, хамды хунармандыларге хамы тенін көткіздік. Шу жүмледен айоларге ва гешлерге хам айнан өзіні соқасыды хам
ya'ni mashu qo'l bilan qandaydir hunarmandchilik ishni o'tkazishda ham va bundan tashqari bizlar an-anaviy mashu hunarmandchilikni rivojlanishiga o'zimizni ham uni saqlab qolishga ham o'zimizni hissamizni qo'shdik desak bo'ladi. Bundan tashqari bizlar 200-dan ortiq hunarmand va dizaynerlarni, jumladan ayollarni va yoshlarni ham an-anaviy mana mashu hunarmandchilik yo'nalishlarida ularga trening o'tkazdik va innovatsion dizayn sohasida ham va bu 145-ta mutaxassislarga ham trening o'tkazdik. U yerda aynan innovatsion usullarda qishloq xo'jalikni yuritish va yangi texnologiyalar yordamida don mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha ham treningni o'tkazdik. Mana bu barchasi hozir aytib o'tmoqchi bo'lganlarimizdan va ko'rib turib xatti-harakatlarimiz bor davom etyapti. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bildiramiz. Bugungi tadbirimiz ayniqsa ekologiya sohasiga aloqador. Shu sababli O'zbekiston Ekologik partiyasi Markaziy kengashi ijroiya qo'mitasi raisi Narzullo Oblomurodov tadbirda ishtirok etmoqdalar. Marhamat, so'z ularga. This event is primarily focused on the environment and its preservation. This is in the field of ecology. Therefore, Narzullo Oblomurodov, chairman of the executive committee of the Central Council of Ecological Party of Uzbekistan, is taking part in the event. Please, sir. Assalamu alaikum, hurmatli dostlar. Dobroye utro, uvazhaemye druzya. Good morning, ladies and gentlemen. Hurmatli dostlar, albatta, bugun mana shu xalqaro anjumanda barcha soha vakillarini, olimlarini, ekspertlarini, xalqaro tashkilotlarini va o'zimizni respublikamizni mana shu orol masalalariga taalluqli bo'lgan butun yetakchi olimlari, ekspertlari, butun intelligensiya va aql markazlari vakillarini ko'rgandan bag'oyatda xursandman. Albatta, bu juda ham muhim mavzuga bag'ishlangan va men mana shu fursatdan foydalanib ushbu nufuzli konferensiyani tashkil etgan innovatsiyalar vaziriga, hamkor tashkilotlarga o'zimni samimiy tilaklarimni va minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Katta rahmat. Hurmatli do'stlar, bugungi xalqaro konferensiya ishtirokchilari, aziz mehmonlar, so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar mamlakatimizning barcha jabhalarida, ayniqsa siyosiy, huquqiy, ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy hayotimizda tub burilish yasadi. Jamiyat hayotini tubdan yangilash borasida salmoqli yutuqlar qo'lga kiritildi. Mamlakatimizda yangi ijtimoiy siyosiy muhit yuzaga keldi. Aqliy ravishda yangi O'zbekiston tushunchasi paydo bo'ldi. Bugun butun dunyoda atrof muhit va ekologik holat yildan yilga o'zgarmoqda. Sirimaski global iqlim o'zgarishlari, havo haroratining ko'tarilishi, qurg'oqchilik kabi ekologik tahdidlar bizning mintaqamizga bevosita daxldor bo'lib, uning xavf-xatari yil sayin oshib bormoqda. Orol dengizini qurishi, yer va suv resurslaridan noqulana foydalanish, biologik xilma-xillikni qisqartirish. Orol dengizining qurishi oqibatida paydo bo'lgan Orol qum sahroning Orol bo'yi mintaqasidagi atrof muhit va inson salomatligiga salbiy ta'sirini aytib o'tishimiz lozim. Ushbu muammoni O'zbekiston rahbariyati ko'p marotaba eng nufuzli xalqaro tashkilotlar, jumladan BMT bosh assambleyasida ko'tarib, jahon hamjamiyati va xalqaro tashkilotlarni ushbu muammoni oqibatlarini bartaraf etishga chaqirmoqda. Orol bo'yi hududini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish konsepsiyasi ishlab chiqildi. BMT bosh assambleyasi tomonidan maxsus rezolyutsiyani qabul qilinishi o'ylaymanki, bugun barchamiz uchun juda katta voqea va katta tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan natija deb baholashimiz kerak. Oxirgi yillarda Orol bo'yi mintaqasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar, e'tibor bering, Orolni qurigan tubida 1.7 million gektar maydonda saksovul urug'lari va ko'chatlari ekilishi,
boshqita sho'rga xususlikka chidamli o'simliklarni ekilishi, mintaqada kichik ko'llarni barpo etilishi, Orol bo'yidagi innovatsion markaz faoliyatini yo'lga qo'yilishi, shu hududda qator xalqaro hamkor tashkilotlarimiz bilan birgalikdagi ishlarni amalga oshirilishi, Orol bo'yida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli amaliy ishlardan dalolat beradi. Biz nafaqat mana shu katta-katta minbarlarda, katta xalqaro anjumanlarda, balki amalda mana shu so'nggi 5 yilda amalga oshirilgan ishlar buni tasdiqlaydi. Mana bu yerda o'tirgan o'rmonchilik, siz mana professor Navitskiy o'tiribdi, mana Sherimbetov o'tiribdi bu yerda, mana shu sohani vakillari, boshqa vakillar, mana shu xalqaro innovatsiya markazini vakillari o'tiribdi. Bular albatta mana shu oxirgi 4-5 yilda amalga oshirilgan ishlarni, amaliy ishlarimizni bizni agar birgalikda harakat qiladigan bo'lsak, ishlaydigan bo'lsak, qancha katta ishlarga qodir ekanligimizni bu ham bir ko'rsatib turibdi. Joriy yilning 6-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentini o'z lavozimiga kirishishiga bag'ishlangan tantanali marosimda Shavkat Mirziyoyev kelgusi 5 yilga mo'ljallangan ustuvor yo'nalishlar haqida nutq so'zladi. Xalqimiz talablarini inobatga olgan holda ishlab chiqilgan yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi asosiy g'oyasi bayon etildi. Ushbu taraqqiyot strategiyasi 7 yo'nalishdan iborat bo'lib, uning ayni 6-chi yo'nalishi global muammolarni yechimiga qaratilgan bo'lib, unda eng avvalo ekologik xavf-xatarlarni bartaraf etishga e'tibor qaratildi. Xususan ekologik tahdidlarning salbiy ta'sirini ortib borayotganini qayd etgan holda Orol bo'yini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududiga aylantirish va u yerda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlarini amalga oshirish bizni muhim taraqqiyot strategiyamizning asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Hech shubhasiz ushbu ustuvor yo'nalishlar ijrosini ta'minlash, mamlakatimizda ekologik xavfsizlikni ta'minlash, Orol fojiasining nafaqat O'zbekiston, balki butun Markaziy Osiyo mintaqasiga salbiy ta'sirini kamaytirishga xizmat qiladi. Hurmatli konferensiya ishtirokchilari, Orol dengizining qurishi oqibatida paydo bo'lgan 5 million gektardan ortiq maydonni egallagan Orol qum sahrosi nafaqat Orol bo'yi mintaqasida yashayotgan bizni Qoraqalpog'iston, Xorazm, boshqa viloyatlarimiz, Qozog'iston Respublikasini hududlari, balki butun Markaziy Osiyo mintaqasiga jiddiy ekologik xavf solmoqda. Orol qumdan ko'tarilayotgan zaharli moddalar, qum va tuz zarrachalari shamol bilan butun mintaqaga tarqalmoqda. Yurtimizda joriy yilning 4-noyabr kuni misli ko'rilmagan darajada mana kuzatilgan qum bo'roni aynan shu muammoni naqadar lozarligi va muhimligini yana bir bor tasdiqlab desak to'g'ri bo'ladi. Ushbu masalalarni e'tiborga olgan holda, inobatga olgan holda davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 2-noyabr kuni yangi tashabbus Yashil makon umummilliy loyihasiga start berildi. Ushbu loyiha doirasida yurtimizda har yili 200 million tup daraxt va butalarni ekilishi ko'zlatilgan bo'lib, uning natijasida shaharlarimizdagi yashil hududlar maydoni 8%dan 30%ga yetkazishni maqsad qilib olganmiz. Bugun respublikamizning barcha hududlarida, birinchi navbatda mana shu Orol bo'yi mintaqasiga yaqin tutash hududlarda, bu Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlarining cho'l hududlarida mana shu saksovul va boshqa cho'l sharoitiga mos bo'lgan ko'chatlarni, daraxtlarni, butalarni ekilishiga alohida e'tibor berilyapti va respublikamizning barcha hududlarida yashil makon umummilliy loyihasi juda katta ko'lamda amalga oshirilmoqda va biz O'zbekiston Ekologik partiyasi, mana Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari Xayrulla aka shu yerda o'tiribdi, spiker o'rinbosari, barcha hududlarda mana shu ishlarni
ijrosi ustidan nazoratni amalga oshiryapmiz. Bu deputatlik nazorati, jamoatchilik nazorati va bunda albatta Rahim aka mana shu qilayotgan ishlarimiz nafaqat raqamlarda, balki amalda bo'lishini ta'minlashga juda katta e'tibor berilyapti. Har bir hududda nafaqat shu archa va chiroyli mana shu manzarali daraxtlar, balki aytaylik, o'sha hududni iqlim sharoitiga mos, tuprog'iga, yeriga, suviga mos bo'lgan daraxtlarni, hujjatlarni tanlashga mana shu o'rmonchilar bilan birgalikda, mutaxassislar bilan birgalikda alohida e'tibor berilyapti. Har bir hududda ekilayotgan daraxtlarni suv ta'minotiga alohida e'tibor berilyapti. Mana Buxoroda yangi yerlarni o'zlashtirish hisobiga, suvsiz yerlarga suv chiqarish hisobiga, mana Xorazmda, Buxoroda, Sirdaryo va Jizzax viloyatlarida men kuni kecha bo'lib qaytdim, bu yerda ham bunga juda katta e'tibor berilyapti. Aytaylik, mana shu suvlarni, kollektorlarni, zovurlarni chetlariga ham mana shu sho'rini hisobga olgan holda tut ko'chatlarini ekishga alohida e'tibor berilyapti va ularni o'zimizni mana shu hududda yashayotgan xalqimizga bo'yindi xalqaro anjumanda albatta aytib o'tishimiz kerak, mana shu kambag'allikni kamaytirish bo'yicha ham mana shu temir daftarga kiritilgan oilalarga nafaqat uni ekish, balki ularni o'sha yerdan foydalanish, manfaatdorligini oshirish maqsadida ma'lum bir yer uchastkalari biriktirib berilyapti va ular ham mana shu har bir ekilgan daraxtni ertaga parvarish qilishga va o'sha yerni o'zidan ham oraliq ekinlarni ekkan holda to'g'ri foydalanib aholimizni daromadini oshirishga ham alohida mana shu masalalarga e'tibor berilyapti. O'ylaymanki, mana shu yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish barchamiz uchun juda katta imkoniyat beradi va men mana shu fursatdan foydalanib barcha hamkorlarimizni, xalqaro tashkilotlarni ham albatta mana shu keng ko'lamli loyihalarni amalga oshirishga o'z hissasini qo'shishini chaqirib qolaman. O'zbekiston Ekologik partiyasi barcha sa'y harakatlarini mintaqamizda iqlim o'zgarishining asosiy omili bo'lgan Orol dengizining ekologik falokati oqibatlarini yumshatishga qaratilgan innovatsion loyihalarni yanada keng ko'lamda amalga oshirish, Orol bo'yi mintaqasida ekologik va ijtimoiy iqtisodiy vaziyatni aholining yashash sharoitlarini yaxshilashga qaratadi. Buning uchun albatta birinchi navbatda biz yashil iqtisodiyotga o'tishni jadallashtirish, mamlakatimizni barcha iqtisodiyot tarmoqlari va sohalarida yashil iqtisodiyot prinsiplarini, loyihalarini keng ko'lamli amalga oshirishni tarafdorimiz. Orol bo'yi mintaqasini va u yerdagi mavjud muammolarni Orol bo'yi aholisi genofondi atrof muhitiga salbiy ta'sirini yumshatish, jamiyatning barcha kuchlarini jalb etish hamda Orol bo'yi mintaqasida ekologik innovatsiya va texnologiyalarni tatbiq etish ishlarini yangi sifat jihatdan darajaga ko'tarishni maqsad qilib belgilaganmiz. Qishloq xo'jaligida suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish orqali Orol bo'yi hududiga Amudaryoning yuqori va o'rta qismidan ma'lum miqdorda kafolatlangan suv yuborilishini ta'minlash nihoyatda muhim ahamiyat kasb etadi. Nukus, Buxoro, Urganch, Xiva, Navoiy, Mo'ynoq kabi aholi yashash punktlari atrofida yashil belbog'larni barpo etish hamda mazkur hududlarda yashil mana shu jamoat bog'lari, istirohat bog'lari, umuman yashil hududlarni kengaytirishga alohida e'tibor qaratish. Orol bo'yi mintaqasining Qozog'iston va Turkmaniston bilan tutash hududlarida transchegaraviy muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni tashkil etishga alohida e'tibor qaratish. Orol bo'yi hamda Orol fojiasining oqibatlarini yumshatish, keng jamoatchilik e'tiborini, ayniqsa yoshlarni mana shu masalaga qaratish maqsadida yangi loyihalarni amalga oshirish. Biz joriy yilda amalga oshirgan hamkorlikda Mo'ynoqqa madad ekologik xayriya marafoni, Save Aral loyihalari albatta buning bir tasdig'i bo'ladi va o'ylaymanki, biz bu boradagi ishlarimizni yanada keng ko'lamda davom ettirishimiz, yoshlarni, jamiyatning barcha qatlam vakillarini albatta mana shu Orol bo'yi mintaqasida
amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlarga Orol bo'yidagi mana shu ekologik fojia hududidan keng ko'lamli bunyodkorlik, ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar makoniga aylantirish bo'yicha ishlarda albatta biz mana shu yerda qatnashayotgan barcha nufuzli xalqaro tashkilotlar vakillarini, bizni milliy mahalliy hamkorlarimizni, ilmiy tadqiqot markazlari, olimlarimiz, ekspertlarni ham yanada faol bo'lishga chaqirib qolamiz va albatta Ibrohim aka bu borada biz siz bilan hamkorlikda yelkama-yelka mana shu prezidentimizning tashabbuslarini amalga oshirishga biz doimo tayyormiz. Sog'-salomat bo'linglar, konferensiya ishiga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Navbatdagi so'zni Orol bo'yi jahon qariyot tashkiloti prezidenti Robert Villardga beramiz. Mavzu yuzasidan Janob Villardning fikrlari ham qiziqarli va ayniqsa muhim. Region Charity Organization, Mr. Willard's thoughts on this matter are especially important and interesting for him. Hurmatli hamkasblar, xayrli kun, bizim bugün bizim büyük imkoniyatimiz bor. I run a small student-run charity from the United States that focuses on the Aral region, and today we focus on Eurasia as a whole. We were founded in 2016. We are comprised of students of Columbia University, the Университет Пенсильвания университет ва Юта университета билан биргаликда бизлар ҳамкорликда оширяпмиз. Яъни бизлар мана мана шу университетларнинг талабалари бўлиб бизлар мана биргаликда keng ko'lamli ishlarni amalga oshirishga harakat qilyapmiz. Birinchidan bizlar mana filtrlarni o'rnatishga harakat qilyapmiz. Bundan tashqari bizlar saksovulni ekamiz va bundan tashqari AQShda bizlar mablag'ni yig'ishga harakat qilyapmiz va bizlar Xorazmda va Qoraqalpog'istonda 5 ta aholi turar joyda ishlayapmiz. Bizlarning oxirgi loyihamiz 2019 yilda amalga oshirilgan. Bizlar pandemiya paytida Serbiya va Rossiyalik hamkorlarimiz bilan birgalikda ishladik va bir nechta narsani hozir sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Saboqlarni olgan saboqlarimizni. Birinchisi qanday qilib bizlar yoshlarimizni aynan salohiyatlarga bizlar sarmoyalarni kiritishimiz kerak. O'zimizni tajribamizdan kelib chiqganmiz. Aytmoqchimizki, bizlar notijorat tashkilotimiz, bizlar yiliga 15 ming AQSh dollar byudjetimiz shu miqdorga teng, biroq bilasizmi, bu yerda byudjetimizning miqdori emas, bizlar aynan odamlarga kirayotgan sarmoyalarimizga muhim deb o'ylayman. Ya'ni bizlar mana filtrlarni olib keldik va filtrlarni bizlar mana misol Xorazmda ham o'rnatishga muvaffaq bo'ldik va bilasizmi, bu juda ham muhim. Va bu filtrlar 5-10 yil turib beradi. 5 to'g'rimi? Biroq bizlar mutaxassislarni, ya'ni Amerikaning Kolumbiya universitetidan muhandislik sohasida ixtisoslanayotgan bir talabalarni bu yerga olib kelsak va o'zimizni o'zbekistonlik muhandis bo'lajak muhandislarimizni talabalarimizni ham birgalikda ularga muloqot qurishga imkoniyat bersak, ularni bilimlarini almashishga, bir-biriga o'rtoqlashishga imkoniyatni bersak, bu bolalariga ham, keyingi avlodlariga ham bu yaxshi bir o'rnak bo'ladi, yaxshi bir imkoniyat bo'ladi. Bilimlarni o'rtoqlashishda ham, bilimlarni ulashishda ham va ya'ni bu yerda bizlar mana aynan mashhur mahalliy darajada
hatto mana 15-16 yashar bolalarni darajasida ham bizlar o'zimizni ta'sirimizni qanday qilib ko'rsatishimiz kerak va bu yerda bizlar qanday qilib natijador bo'lishimiz mumkinligimizni bizlar ko'rsatishimiz menimcha yaxshi bo'lardi. Buni muhokama qilib olsak, ya'ni bizlar bir nechta qator aynan ta'lim dasturlarini yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'ldik. Juda ham bir muhim narsa bizlar aynan yuqori sifatidagi irrigatsion tizimlarni ham sotib olishga muvaffaq bo'ldik. Bizlar saksovulni ekishga ham muvaffaq bo'ldik va bundan tashqari bizlarda ikkinchi qism ham bor bizlarni loyihamizni. Ya'ni bu yerda bizlar muhandislik sohasidagi mutaxassislarimizni, talabalarimizni Amerikadan O'zbekistonga olib kelamiz va ular o'zbekistonlik talabalar bilan birgalikda aynan mana shu ekologik atrof-muhitni muhofaza qilish dasturlari doirasida hamkorlik qiladi, fikr almashadi. Va bular birgalikda bolalarimizni aynan o'rgatayapti, bo'lim beryapti. Mana qana misol loyihani qanday qilib rivojlantirish kerak, uni byudjetini qanday qilib boshqarish kerak, o'zini aynan g'oyalarni qanday qilib investorga taqdim etish mumkinligini. Ya'ni barcha mana shu yangi loyihalarga tegishli va ularni ishga solish uchun, ularni yurgazish uchun muhim bo'lgan g'oyalarni, ko'nikmalarni bizlar ularda hosil qilishga harakat qildik. Ya'ni misol qanday qilib hatto $250-500 byudjeti bo'lgan loyihani men qanday qilib rivojlantirishim mumkin? Kimdan men mablag'ni olishim mumkin? Balki mahalla bilan buni gaplashib olishimiz mumkin. Balki ota-onamiz bilan buni gaplashib olishimiz mumkin. Balki mablag'lar masalasida hokimiyat bilan, mahalliy hokimiyat bilan gaplashib olishimiz mumkin. Ya'ni mana shu 10-chi sinfda o'qiyotgan o'quvchilarimizga qanday qilib mana kichik bir muammoga o'zlarining kichikgina yechimlarini qanday qilib izlashlari mumkin, topishlari mumkin bo'yicha ularni o'rgatishimiz kerak. Va bundan misol ularga kichkina bir loyiha beriladi, uni rivojlantirishadi, ularga unchalik kattalik mablag'i bo'lmagan byudjet beriladi. Mana misol ular qandaydir o'zingizni maktabingizda qandaydir bir balki aynan mevali daraxtlarni ekish bo'yicha loyiha bo'ladimi? Ya'ni mana shu kichkina loyihalar va 5 oydan so'ng aytamiz-da va mana bola bilan gaplashamiz. Qani loyiha qanchalik samarador, qanchalik natijador bo'ldi va biz uni muhokama qilamiz. Biz uni monitoring va baholashni o'tkazamiz. Ya'ni u yerda sifat ko'rsatkichlari ham miqdor ko'rsatkichlari ham ishlatiladi va bu yerda biz ko'ramiz. Endi men o'zim chunki o'z-o'zim bilan buni ko'rganman. Yoshlarimizni hatto mana olis qishloqlarda ham ularga ancha-muncha yaxshi bizlar imkoniyatlarni beramiz. Hatto ular mana misol oliy o'quv yurtiga borib o'qimasa ham, kirmasa ham, biroq ularda ko'rib turibmanki, bilasizlarmi, g'oyalari yaxshi va ular ki aynan mana turar joyini yaxshilamoqchi, o'zgartirmoqchi. Chunki bularga barchasiga bevosita mana shu Orol dengizi fojiasi ta'sirini o'tkazmoqchi. Va sizlar ham mana kelajakda hurmatli hamkasblarim, mana shu yoshlarni ilhomlantirasiz deb o'ylayman va bu mana shu kichikgina o'zgarishlar yordamida barchalar hamimiz birgalashib katta bir o'zgarishlarga bizlar asos solamiz deb o'ylayman. Endi esa bizlar keyinchalikda xuddi shu tashabbuslarimizni davom ettiramiz. Ya'ni bizlar Nevadadan va mana Toshkentdan bizlar ularni olib kelamiz. Toshkentdan Mo'ynakka olib kelamiz va ularni birgalikda ishlashadi. O 2 hafta mobaylida 10 kishi bo'lib ishlashadi va bular kichkina
bir kichik hajmdagi balki 250-500 AQSh dollar atrofida byudjeti bo'lgan loyihalarni bular birgalikda ishlab chiqarishadi. Aynan kichkina bir filtrlarni ishlab chiqarishdi. Va shunday qilib qaranglar, qandaydir muammo bor. Mana shu muammoga qanday qilib bular yechim topishadi. Va bularga aynan mana shu ular o'ylab topgan g'oyani bir necha oy mobaynida sinashga ham imkoniyat beramiz. Va bu yerda misol bu suvni filtratsiya qilish bo'ladimi yoki irrigatsiya bo'ladimi va hokazo. Aynan mana shu maktabda buni bizlar sinovga o'tkazamiz, sinovdan o'tkazamiz. Mana shu yechimlarni va o'ylaymizki va bu bizlarga imkoniyat beradi. Mana misol takror etaman, loyihamsi 25 AQSh dollari bo'lsa, umuman olganda umumiy qiymati bu bizlarga bolalarimizga imkoniyat beradi va o'ylaymizki bu kelajakdagi avlodlarga aynan mana shu Orol dengizi hududida yashaydigan aholining kelajagiga eng samarali sarmoyalarni kiritish yo'li deb o'ylayman va bu yerda albatta bizlarga ko'ngilliklar ham yordam beradi va bu yerda barchalaringizni bu anjumanda ko'rib turibman, ilhomlanib ketyapman. Mana chunki bu yerda mana 5 yil mobaynida bizlar ishlab kelyapmiz. Orol dengizi hududida va biz juda ham xursandmiz sizlar bizlarni bugun bu yerga taklif etganingiz uchun. Katta rahmat. Rossiya Federatsiyasi Fanlar Akademiyasiga qarashli Zoologiya instituti laboratoriyasi mudiri Nikolay Vasilyevich Aladin ham ishtirok etyaptilar. Hozir mamnuniyat bilan so'z navbatini ushbu nufuzli mehmonimizga beramiz. Marhamat. I could speak for a second time. Assalamu alaikum. Distinguished guests. Yana bir bor sizlarga barchalaringizga assalomu alaykum deyman. Hurmatli xonimlar, hurmatli janoblar, men bilasizmi, bitta tilda gaplashmayman. Men taqdimotimni bir nechta tilda o'tkazmoqchiman. Значит, очень много. I would like to report to you the Aral Sea story. Sharingizga endi men aynan ilmiy jihatdan, ilmiy nuqtai nazardan Orol dengizining hikoyasini gapirib bermoqchi edim. Mana ko'rib turibsiz, bugun meni laboratoriyamda atigi 5 kishi ishlab kelyapti, meni boshchiligimdagi laboratoriyada. Biroq Okay. Здесь есть проблемы, я не могу показать батарейки. Нет. Нас осталось только 5 человек в лаборатории. Усыхает море, усыхают сотрудники. Кто-то умирает, кто-то идет за большими деньгами. Но осталось 5 человек, которые продолжают ездить на Аральское море 3-4 раза в год, очень часто за свои деньги. Следующий слайд.
Это водосборный бассейн Аральского моря. В этом водосборном бассейне вы видите не только 5 стран, таких как Кыргызстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан и Казахстан, дают воду Аралу. Дают воду Аралу и Афганистан. И чуть-чуть дает даже Исламская Республика Иран. Вы видите, что решать этот вопрос, уважаемые люди, мы нужны 5 и даже 7 стран привлечь. This is really the global problem. Просто нам халқаро миқёсдаги глобал миқёсдаги муаммо ва бу ерда бизлар чотта мамлакатларни ҳам, кичик мамлакатларни ҳам жалб этишимиз керак. Бу ерда мамлакатларни диний аҳолиси, диний эътиқоди қатъий назар бўлганда қатъий назар уларни сизлар жалб этишимиз керак мана шу муаммоларни ечиш учун. Ва мана ҳозир сизлар кўриб турганингиздек, расмни кўриб турсиз, бу расм 1848-yilda Rossiyaning Butakov familiyali leytenanti tomonidan olingan rasm edi va mashhur rasm asosida bizlar xarita tuzilgan edi u paytda. Va xabaringiz bor, hatto Taras Shevchenko bu judayam taniqli ukrainalik yozuvchi va shoir edi va uning xaritasi bilasizlarmi aynan arxivda ya'ni Foto arxivida ham buni topishingiz mumkin. Hozir mana siz buni ingliz tilida ko'rib turibsizlar o'zingiz uchun va yonida turgan rasmni ko'rib turibsizlar. Bu rasm Kanadada rasm Kanadada nashr etilgan darslikda chop etilgan. Bu yerda ko'rib turibsizlar Orol dengizi 5-chi o'rinda edi dunyoda aynan hajmi bo'yicha biroq Orol dengizining hududi 20 asrning o'rtasida hatto kattaroq edi Viktoriya ko'liga qaraganda и то что сейчас во всех кинофильмах во всех научных статьях говорят о том, что Аральское море было четвертое море. Это ерунда. Оно было третье. Оно на несколько тысяч квадратных километров превосходило даже озеро Виктория. Ну вот Дер Хаммер неудачную картинку сделал. Так вот, Арал по площади был третьим. Но все потеряно. Следующий слайд. Здесь я не буду подробно вам напоминать, не та аудитория здесь, и я уважаю нашего председателя, он вне программы дал мне слово. Я не буду повторять все эти цифры, кто знает, прочитает. Значит, все, что я говорю, все, что говорят наши сотрудники лаборатории, вы найдете на веб-сайте нашего института. За бесплатно вы можете прийти и на 3-4 языках прочитать. И это будет тоже там опубликовано уже завтра. Так вот, я могу сказать, что Аральское море отличалось от всех морей, и все эти параметры, которые здесь есть, справедливо. Но существовала большая ложь, что Аральское море якобы имеет неимоверно высокое биоразнообразие. Нет, изначально у Аральского моря всегда было низкое биоразнообразие, всего 250 видов. Но это было уникальное разнообразие. Низкое, но уникальное. И его нужно сохранять. Следующий слайд. И беды Аральского моря начались, к сожалению, при советской власти. Не хочется критиковать советскую власть, но придется. Стали в Аральское море засылать виды, которые там никогда не жили. Мои учителя действительно хорошие люди, я их всех знаю, из Москвы, из Ленинграда, всех люблю, уважаю. Но они стали говорить, что в Аральском море Аллах чего-то не додал. Такие рыбы есть, а таких почему-то Аллах туда не пустил.
And the first great problems for our sea Olimlari tomonidan u yerga olib kelindi va bu birinchi muammolarni sun'iy aynan inson qo'li bilan yaratilishiga sabab bo'ldi. O'zingiz mana ko'rib turganingizdan bu yerda mana ekranni chap tarafida asosiy u yerda birinchi kundan bo'lgan turlar bor va o'ng tarafda esa yana bundan tashqari qo'shilgan turlar ko'rsatilyapti. Aytmoqchimanki, один осётр, аральский шип. Но учёные, мои учителя сказали: «Эх, пусть там ещё кто-нибудь живёт». И засадили другого каспийского осетра. И он там прижился. Но он принёс на себе паразитов. В Аральском море у осетра не было паразитов. А вселённый принёс паразитов. Были паразиты на жабрах, были паразиты на икре. И аральский шип чудом выжил после такой интродукции. Вот пример глупой интродукции. Вселили кефаль в Аральское море. Она за один год съела весь планктон и умерла от голода. И остальные рыбы пострадали. Вселили балтийскую салаку, которая любит прохладную воду. Она до сих пор живет, но мучается. Она до сих пор, балтийская салака, мучается в остатках Аральского моря. Следующий слайд. И, кстати, были вот там, верните, пожалуйста. И вот видите, там со звездочками были вселены сорные рыбы, такие как бычки, потому что неправильно, не очень аккуратно проводили интродукции. Следующий слайд. Но были и вселены беспозвоночные. С беспозвоночными было получше, кое-какие даже принесли пользу. Не буду вдаваться в детали, но с рыбами было совсем плохо. Следующий слайд. Вот два моллюска и червяк, они вроде бы как принесли пользу. А вот этот вот краб, он никакой пользы не принес. Понимаете, у нас еще не хватает знаний, чтобы правильно решить, что полезно, что не полезно. Мы очень часто ошибаемся. У нас еще нет нужных знаний. Может быть, потом они появятся. Следующий слайд. Поэтому первый вывод. Аральское море в середине 20 века пострадало от непродуманных вселений чужеродных видов. И потом у нас началось оно высыхание Аральского моря. Простите, я никогда не поверю, что Аральское море высохло из-за глобального потепления. Аральское море высохло, потому что вода пошла на ирригацию. Тогда и сейчас, может быть, в ближайшем будущем будет влиять глобальное потепление, но не сейчас. И вот смотрите, что мы делали. Мы делали и вселяли, и начала расти соленость. И, естественно, пришлось продолжать вселять рыб. Because salinity started to rise, we need to continue. И возросла айна шорланыш дарачасы осарыкен, осарыкен, осарыкен. Бізлар балықларыны яна суни тарзда бу ерге олып келешке мажбур болдык. Чунки бу айна суни олып келеген турлар булар айна шорлик. Бардош берадыган, шоусурге бардош берадыган турлар еді, балықтар турлар еді. Мархамат, енді көріп тұрғаныңызды, бұл ерді бірнешті қатар диаграмы келтірілген, бұл диаграмады көріп тұрғызды шоурланыш дәрәжесі ошыш ва пасайшы аксы еттірілген, бұл жүдейім бұрбласын, мұрак кәп құйы, чәркәштіріп юбарады, бірақ
ko'rib turganingizdek, mana rasmda hozir bu yerda juda ham bir muhim narsa bor. Orol dengizi, bilasizmi, bu bir katta bir ko'l edi va unga Sirdaryo va Amudaryo suv keltirar edi. Lekin uni darajasi, ya'ni suv darajasi, suv sathi pasaya boshlaganda Orol dengizida ko'rib turibsizlar, aynan mana kichik orolda bu namoyon bo'lyapti. Va Sirdaryo va Amudaryoda mana qaranglar, bittasi bir inson va uning misol ikkita qo'li bo'lganda, bu yerda ko'rganingizdek ajralib ketyapti, ya'ni bir odam bo'lyapti-da misli. Va bu odamni bir qo'li bor, ikkinchi odamni ham bitta qo'li bor. Ya'ni ko'rganingizdek xuddi bir inson o'rniga ikkita nogiron paydo bo'lgandek bo'ldi go'yoki. Ya'ni bu yerda bizlar hozir imkoniyatlarni izlashimiz kerak bu vaziyatni birozda yaxshilash uchun. Bu yerda hozir keyingi slaydga o'tamiz. Bizlar rostdan ham dambani, ya'ni qurishga muvaffaq bo'ldik va buni bilasizmi, aynan mana shu baliqchilar qurdi, ya'ni bu yerda qandaydir bir quruvchilar emas, qandaydir bir olimlar emas va bizlar bilamizki, chunki bu odamlar bilardi, aynan mana shu shimoliy qismidan suv aynan janubiy sari oqib ketishini biladigan mana mana shu baliqchilar shuni bilgan edilar va bular mana mana shu aynan dambani qurishga muvaffaq bo'lishdi va ko'rganingizdek rostdan ham natijada baliqni baliqchilikni unumdorligi ham oshdi va ko'rib turganingizdek bu yerda aynan shimoliy qismi uchun ko'rib turganingizdek bu yerdan tiklanish bo'lyapti va kichik va katta orol deysiz, ya'ni janubiy qismida bu yerda muammolar yuz beryapti va ko'rganingizdek endi rostini aytganda bilasizmi, qozog'istonliklarga endi aytganda ularga ko'proq bilasizmi ko'proq bir osonlik bilan qo'lga kiritayotgan natija ularga ko'proq ma'qul keldi va o'ylaymanki bizlarni O'zbekistonning hududidagi Orol dengizining qismi esa o'ylaymanki bu yerda ko'proq bizlar tomonidan ishni talab etadi. Ko'rib turibsizlar, mana Qozog'istonda bu yerda aynan bular barchasi ko'rib turganingizda mana men o'zim shu rasmlarni shaxsan o'zim rasmga olganman, suratga olganman. U yerda ko'rib turibsizlar, aynan baliqchilar va bular aynan baliqni bular asosan Polshaga eksport qilishadi, chunki polshaliklarga juda ham yoqadi mana mana shu kichik orolning baliqlari. Mana endi keyingi slaydni ko'rib turibsizlar, mana bu yerda qurilgan mana mana shu dambani ko'rib turibsizlar. Qozoqlar juda ham bir qo'pol qilib aytganda, bilasizmi, qo'pol qilib aytganda o'rta asrlarda, qadimiy asrlardagi qurilgan bir dambaga o'xshayapti va bu ko'rib turibsizlar. Va bu bilasizmi, barcha bu yerda ham o'ziga yarashirli fojiyasi bo'lgan. Keyin ularga Jahon banki tomonidan mablag'lar ajratilgandan keyin bular bu dambani tiklashga muvaffaq bo'lishdi. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerdan qancha baliqlar ham qaraylar, bular suvni bilasizlarmi, suvni cho'lga quyib yuborishyapti va mana mana shu aynan mana shu yerdan baliqni olish uchun va ko'rib turibsizlarki, ya'ni bu ya'ni bularchi mana mana shu daromad manbasini osonlikcha albatta qo'lga kiritmoqchi, biroq qaranglar qancha va suvni qaranglar Qozog'istondan aynan mana mana shu damba orqali quyib yuborilayotgan suvni ko'ringlar sifatini. Следующий слайд, пожалуйста. And this is the story how we could improve the
va bu yerda qanday qilib bizlar aynan O'zbekiston Respublikasining hududida joylashgan Orol dengizining qismini qanday qilib bizlar yaxshilashimiz mumkinligiga bag'ishlangan slaydlar hozir ekraningizda ko'rib turganingizdek bu yerda albatta buni bizlar qaraylar O'zbekiston suvni aynan Mirtureychevskiy rezervuardan ya'ni suv havzasidan aynan sharqda joylashgan Orol dengizining qismiga qo'yib yuborish mumkin. Bu Qozog'istonga boradi suv, keyin qaytib O'zbekistonga quyib yuboriladi. Bilasan, bir taklifimni bildirmoqchiman. Bizlar balki Jahon banki guruhi bilan, balki butun jahon hamjamiyati bilan birgalikda bizlar yetarli darajada mablag'lar olsak edi. Va bu yerda ko'rib turibsizlar, bizlar suvni Qozog'istonga quyib yuborish emas, aynan g'arbiy qismiga, ya'ni Orol dengizining g'arbiy qismiga suvni quyib yuborishga imkoniyat berardi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, hozir Artemiya bu O'zbekistonning bir qanaqadir bir boyligi desa bo'ladi. Bu mana bilasizmi, sistalarni qo'yadi. Biroq mana mana shu hamma ko'rib turgan narsalaringiz bu sistalar, rasmni ko'rib turibsizlar ekranni chap pastki qismida va bu bilasizmi, bu bular qurib qolishi ham mumkin, biroq bularni siz suvga ham qo'yib yuborishingiz mumkin va bu baliqlar uchun juda ham yaxshi bir oziqa yemisi bo'ladi. Va bilasizmi, buni hozir O'zbekistonda juda ham ko'p ko'pgina xitoylik kompaniyalar mana shu sistalarni yetishtirish bilan shug'ullanishyapti. Buni juda ham bir osonlikchi yo'li ham bor. Mana qaranglar, bu o'zi qumga o'xshaydi, to'g'rimi? Va hidi afsuski juda ham yoqimsiz. Biroq to'rt aytganda buni oltinga qimmat desa bo'ladi. Chunki mana shunday bir stakondagi sistalarni mablag'i bu $40. Xitoylar xuddi shuni qilyapti-da, biroq sizlarga O'zbekistonga arzimas sari tanga pulini beryapti. Mana mana shunaqa sistalar hozir juda ham ko'p. Bularni mundoq bir stakanga olamiz, uni qayta ishlaymiz va $40 olamiz. Afsuski, buni bizlar emas, xitoyliklar olyapti bu pulni, a bizlar esa qandaydir sentlarni olyapmiz, to'g'rimi? Ya'ni yana bir oxirgi slaydimni ko'rsatmoqchiman. Сделанная при помощи GPS-технологий. Вот так выглядело Аральское дно до строительства плотины в проливе Берга. А потом плотину, нормальную плотину, построила российская компания «Зарубежводстрой», и появилась вот такая вот картина. Причем мои коллеги, правда, не зоологи, не палеонтологи, а водники, ошиблись. Они сказали, что наполняться будет 6 лет, а наполнилось за 6 месяцев. Так что ученые тоже не все правильно считают. Но у Аральского моря есть будущее, в том числе и у моря в Казахстане и Узбекистане. Спасибо за внимание. И... Русский человек, узбекский человек, казахский человек, да любой человек, он в первую очередь добрый. И злыми бывают только больные люди, а добрые люди добрые. И я хочу вам земным поклоном поклониться, спасибо, потому что я 4,5 года ждал возможности об Аральском море доложить в Узбекистане. Я не жаловался, я не писал доносов, я просто ждал, и я дождал. Спасибо. Я хочу еще, если вы мне позволите, поприветствовать. Я только сейчас увидел Рустама Розакова. Рустам, встань, пожалуйста. Ты мой брат. Я тебя колоссально люблю. Я знаю, что ты живой, но я просто не видел тебя. Рустам, тебе тоже от всех нас земной поклон. Приезжай. Мой дом, твой дом. И, друзья мои, приезжайте в Петербург. У нас
столько данных об Аральском море, все карты, все гербарии, все зоологические коллекции, все минералы, все до сих пор лежит в Ленинграде, Петербурге, Петрограде, как хотите назовите. Но вот так получилось, все у нас, приезжайте, но мы вам все покажем, все отдадим. В общем, давайте жить дружно и весело, и миром правит любовь. Те, кто воюет, те, кто делает бомбы, ничего не смогут сделать. Все победим. Спасибо. Спасибо. Да здравствует дружба, да здравствует любовь. И у нас был замечательный Невский экологический конгресс. Вот Боря ушел, Боря Батирович. Ну, кто-то был. У нас в Таврическом дворце происходят замечательные вещи. Приезжайте, вам понравится. До свидания. Николай Васильевич Katta rahmat. Ma'ruzangiz qaynoq, ma'ruzangiz uchun barcha o'rinda so'zga chiqqan barcha mehmonlarimizga ma'ruzalari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Umid qilamizki, bu yerda yangragan, bu yerda aytilgan hamma loyihalar amalga oshiriladi va bu loyihalarni amalga oshirishda yoshlar innovatsion g'oyalar generatori bo'lib xizmat qiladi. We'd like to thank for our distinguished guests for their performances. We hope that your suggestions will be implemented and, as you said, in the future we also will become a generator of innovative ideas. Aziz mehmonlar va hamkasblar, endi navbat O'zbekiston Respublikasi hukumati tomonidan Orol dengizi qurishining salbiy oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqidagi hujjatli filmga. We're moving on, dear colleagues and participants. Next, we will have a presentation of a documentary film by the government of the Republic of Uzbekistan on the work of eliminating negative effects of the drying up of Aral Sea. Everyone, please pay attention to school. Have a nice viewing. Аральскую катастрофу заявил президент Шавкат Мирзиёев на 72-й сессии Генассамблеи ООН в Нью-Йорке в 2017 году. Спустя немного времени под контролем главы государства была начата полномасштабная программа по созданию лесных насаждений на осушенной части Арала. Уникальность этой инициативы в ее громадных масштабах. В декабре 2018 года в Муйнак были мобилизованы тысячи единиц посттехники, примерно столько же специалистов из Госполеса, МЧС и других профильных структур. А для посева была даже задействована авиация. Каким образом лес сможет смягчить последствия аральской катастрофы, спросите вы? Все очень просто. Это в своем роде зеленый щит или же фильтр, который предотвращает вынос ядовитых солей в атмосферу. Здесь будет город Цар. Это строки из произведений Маяковского. А, наверное, трудно представить, но всего лет через пять дно осушенного Арала будет выглядеть вот так. Территория осушенного дна составляет около 6 миллионов гектаров. Почти половина его площади находится в Узбекистане. Почвы грунты здесь разные, от ракушечных песков до звончаков. И под каждый тип зонных отложений отбиралось специальное растение. К примеру, на этом участке 3 года назад был возделан тамарис, культура, способная приживаться в экспериментальных условиях Аралку. Сейчас наша передача смотрит и в Казахстане, и в Кыргызстане, и в Узбекистане, и в Ближнем зарубежье, и в Дальнем зарубежье. Вы могли бы сказать, как специалисты, ученые в этой сфере, насколько важно работать в определенном осушке Аральского моря? Ну, я вам достаточно скажу, что ежегодный вынос соли, меди и песка с осушенного дна составляет около 150 миллионов тонн. Это высоко поднимается все в небо, тянущееся с облаками и выносится на расстоянии до тысячи километров. Thank you.
Это уникально. Вот результат, видите, написано. Здесь уже и геоценоз восстанавливается, и животные появляются, и если это легко пустят, то все это приходит сюда цейгарки. С одной стороны, высыхание Аральского моря – это экологическая проблема, а с другой – беспрецедентное явление в мировой истории. Именно поэтому поток туристов при Арале ежегодно увеличивается, а маршрут Барнакула впечатлит даже самого искушенного путешественника. А между тем, узбекистанские ученые продолжают эксперименты. На двух гектарах создан генофонд из пустынных растений. Здесь выращиваются культуры с исключительно хорошей генетикой. По словам Зиновия Новицкого, семена из этого генофонда будут давать отличные всходы на ралкумах. Да, за последние 3 года на сушеном дне Арала было создано 1 550 000 гектаров леса. Это 15,5 тысяч квадратных километров. Для сравнения, это больше, чем территории таких государств, как Ливан, Сингапур, Сингапур, которые надо вместе взять. Вот масштаб озеленённых пустынь. Рахмат, это Борингиз учун. Va endi hurmatli hamkasblar va ishtirokchilar so'z professor Zinoviy Bogdanovich Novitskiyga. Davlat o'rmon qo'mitasi Orol dengizining qurigan tubida o'rmon meliorativ holatini yaxshilash bo'yicha O'zbekiston Respublikasi dasturi haqida chiqish qiladilar. Marhamat. And now dear colleagues and participants, the board for the report is given to Professor Zinoviy Novitskiy, State Commit on Forestry Program for Improving Forests Legislation. On the dry Aral Sea of the Republic of Uzbekistan. We will set 5-minute regulation for the presentation. Thank you. Так, она работает? Нет. Извините. Кто мне покажет, чтобы она сбоя не было? Ага, вот так. Так. Уважаемые дамы и господа, сегодня случайно собрались в этом зале. Проблема настолько сложная, важная и усугубилась, что дальше медлить невозможно, нельзя. Это проблема не Узбекистана и не Казахстана. Это общепланетарная проблема. К такому заключению пришли 2 генеральных секретаря ООН, Пан Ги Мун и Антонио Гутерреш, которые побывали в зоне Арала. Когда они увидели эту трагедию, а я был вместе с Антонио Гутерешем, я видел у него слезы на глазах. Как так могло случиться? Но это случилось. Ну, посудите сами. Площадь осушенного дна на сегодняшний день составляет около 6 миллионов гектаров. И ежегодно с этой площади в воздух поднимается около 150 миллионов тонн соли, пыли, песка, который поднимается высоко в небо, уносится на расстояние до 1000 километров, и там выпадают в виде соленых дождей, снега, вызывая этим самым деградацию земель, снижение урожайности и так далее. А воздух, насыщенный мелкодисперсной соленой пылью, которым дышат люди болеют. Да, он сегодня не болеет, он завтра не болеет, но через неделю, через месяц он заболеет. Это все действие субэта. Ежегодно проходят такие соленые бури. Но одна из таких наиболее мощных была 27 мая 2018 года, когда города Узбекистана, соседних республик были покрыты солью. Смотрите, все покрыто солью. Машины, сельскохозяйственные угодья, лесные насаждения. Невозможно. Вот куст кереука, он зеленый, а здесь он покрытый солью. Это поймет только тот, кто был там, кто
кто видел, кто приехал и пришел домой и весь соленый, просоленый. Может быть, неудобно говорить, но по сегодняшний день я никак не могу глаза промыть. Они полностью наполнены у меня солью. И тем не менее, в таких условиях нам приходится работать. Когда вот эта беда случилась, к нам Муйнак приехал наш уважаемый президент. Он собрал нас и спрашивает, как быть дальше? Как быть дальше? Что мы сможем сделать? Сможем мы решить эту проблему или нет? Будем ли дальше мы дышать этим соленым воздухом? Мне была представлена честь докладывать уважаемому президенту. Я сказал, нет, уважаемый президент, мы решим эту проблему. Надо кого-то приглашать за границу? Не надо. У нас богатый багаж, у нас очень хорошие ученые, у нас имеется опыт, мы решим эту проблему. И президент нам поверил. И тогда под руководством и по инициативе нашего президента была разработана государственная программа по экологическому оздоровлению зоны Арала. И начиная с 16 декабря 2018 года, мы начали осуществлять данную программу. Мы выехали на осушенное дно. Все лица вам знакомы, не буду их называть. Выехали на осушенное дно. Да, было холодно, был снег, но мы провели обследование и определили, где какую технологию надо применять. Вся республика, не было ни одного безразличного человека, выехали на осушенное дно. Эта работа была поручена Министерству по чрезвычайным ситуациям и Государственному комитету по лесному хозяйству. Все лесхозы Узбекистана, все областные МЧС выехали на осушенное дно. Кто своим ходом, кто на платформе. У нас было более 1000 единиц техники. В наше распоряжение было передано 4 самолета. Вот здесь на этой съемке, видите, уже когда проходится посев. Да, холодно было, тяжелые условия. Но у нас было 2 дельтаплана. Работали круглосуточно. Днем проводили посев, а ночью завозили семена на аэродроме. На осушенном дне было построено 10 аэродромов. Семена мешками ночью завозили, а днем проводили посев. Независимо, какую ты должность занимаешь. Вот на этом снимке это первый заместитель председателя Госкомлеса. Сам председатель в самолете принимает мешки. То есть министр лесного хозяйства наш. Целый месяц он летал там. Я могу сказать, чтобы вы представляли, какой был подъем. Все новогодние ночи, 19-й, 20-й, 21-й год, никто не уехал в Ташкент. Новый год мы встречали на осушенном дне. Но это по телевизору показывали, вы видели. Вот это посев с дельтаплана. Другой посев мы делали из тележки. Но иногда нас спрашивают. Ну вот раньше тоже проводились такие работы. Да, проводились. Почему результативность не была такая, как сейчас? Да, мы, значит, ввели новые элементы, применили новую технологию. В чем суть нашей новой технологии? И дальше я вам покажу результаты, чтобы много не занимать времени. Вот канавокопатель. Сзади канавокопателя мы прикрепили такой щелеватель. Почему? Потому что, когда ты делаешь по старой технологии канаву, песконакопительную канаву, и она запесочивается, летом 50 градусов жары песок нагревается, и посаженный сеянец чувствует дискомфорт, он погибает. При нашей технологии мы делаем еще щель на 40 сантиметров, и вода стекает в эту щель. А так как Саксау имеет стержневую корневую систему, то он питается той влагой, которая внизу. И поэтому у нас такая хорошая результативность. Вот это на этом снимке вы видите, как идет нарезка песконакопительной борозды. Вот песконакопительная борозда. Летом, а это зимой. В чем суть песконакопительной борозды? С помощью этой борозды с помощью песконакопительной борозды мы накапливаем песок.
улучшаем химический состав новейного субстрата и накапливаем влагу. Это тот, что является основным для данных, значит, растений. Следующая технология. Мы применяли решетки, снегозадерживающие решетки. Вот на одном гектаре устанавливали 20 таких решеток. И когда ветер проходит через эту решетку, получается шлейф песка, шлейф. Потом снимаем эту решетку, ставим в другое место. А этот шлейф закрепляем с помощью сульфита спиртовой воды, плюс поливинилацетатная эмульсия, и производим посадку. На третий-четвертый год растения дают семена, и под воздействием ветра проходит, естественно, самозарастание. И вот результаты. Результаты такие. Вот это однолетние посадки. Не смотрите, что они такие маленькие. Через 10 лет вот это будут такие насаждения. Это насаждения, которые были созданы по проекту GTZ. Вот, пожалуйста, тоже мы насаждения посев делали подборный зигзаг. Вот двухлетние, пожалуйста, двухлетние растения. А, вот здесь двухлетние растения саксаула. Здесь мы, значит, посадку делали и кандема, каллигонум капут медузы, и халоксиум афилиум саксаула. В данном случае вы видите по песконакопительным образом кандем. Вот результат тоже. Пожалуйста. Здесь и посадка проведена, и РСУ сделана. Здесь посадка была в 2020 году. Пожалуйста, какие результаты? На превосходные результаты. На коренном берегу таких результатов нет. Наша технология, технология узбекских ученых, работает. Вот результат. Пожалуйста, давайте тут. Вот я говорил о том, что идет накопление влаги песконакопительных борозда. Вот смотрите, нигде нету снега, а в нашей борозде есть снег. А для нас это очень важно. У нас это главный недостаток, когда нету влаги. Здесь тоже, видите, значит, двухгодичные насаждения саксаула. Здесь трехгодичное насаждение саксаула. Здесь посадки саксаула в 2019 году, значит, 19-23 года им. Вот такие насаждения, пожалуйста. Это не тысяча, не две тысячи. Это тысячи, десятки тысяч гектаров таких насаждений. Пожалуйста. И так далее. Это просто снимки. Я показываю, чтобы вы представляли, видели. А раньше там ничего, 4 года назад там были голые пески. Хочу сказать, что за 3 года нами создано 1 550 000 гектар вот таких насаждений. Ну, это тем людям, кто создавали насаждения. Нелегко было, давайте честно, нелегко, было тяжело. Сначала мы жили в вагончиках, мокро, не было условий. Но ни один человек не ныл и не сказал, нет, я не буду, я уеду в Ташкент. Все работали, все понимали, это такой был подъем, если просто передать, очень тяжело. Вот, что нам еще осталось? Нам осталось создать насаждение на площади 400 тысяч гектаров. За 2 года мы эту площадь освоим. Кроме этого, мы, значит, в течение 3-4 лет будем делать дополнение в тех насаждениях, где приживаемость низкая. Ну, понимаете, это же не пшеничные поля, не колковые. В одном месте лучше, в другом хуже. Вот, мы будем делать дополнение на площади 120 тысяч гектаров. И через 5-6 лет аральскую проблему, экологическую проблему Узбекистана мы решим. Она будет решена. Экологическая проблема. Ну, а другие вопросы. Давайте посмотрим, а что, какие результаты мы получали от аэросева, когда применяли авиацию. Конечно, такой большой объем выполнить работы без авиации невозможно. Вот результаты какие от посева. Что для этого важно, чтобы результат был? Правильно подобрать тип донных отложений и, естественно, семенной материал. Семена мы заготавливали только с плюсовых деревьев, с постоянных лесосеменных участков. Понятно, что если ты соберешь
из больных, зараженных, так и будет. Если отец крепкий мужик, то и сын будет таким. Вот такого маленького отца не может быть сын высокий. Вот, пожалуйста, результаты нашего сева. Вот здесь тоже вы видите, полгода этим сходом нашим. Но у нас на сушном дне есть разные типы донных отложений. И песчаные, и супесчаные, и глинистые, и суглинистые, и так далее, и гипсовые почвы. И вот на засоленных землях мы здесь применяем уже саксаул. Бесполезно сеять, результата не будет. Мы применяем соляноколосник Беланже. Вот тоже получаем результат. Это то же самое. Здесь мы применяли в основном соляноколосник. Это в районе Ахметинского архипелага. Вот один, в возрасте 1 год на этом снимке видите, а это в возрасте 5 лет. Это растения, которые растут на солончаках. Здесь то же самое на засоленных землях. Ну и себе указывайте, я тут причем все это. Сейчас, ладно, если надо закончить, то закончим. Вот, я хочу сказать, что мы хотим обнесенное, осушенное дно использовать в хозяйственном обороте на благо человека. Не только закрепить осушенное дно, но и создать рабочие места. А как создать рабочие места? Это создать пастбище. Вот мы пришли, видите, в 2010 году ничего не было. А через 6 лет мы создали пастбище Чагона, пастбище Терескена. Пожалуйста, какие пастбища? Это 4000 гектаров таких пастбищ. По данному проекту, по данной программе, мы создали уже 6000 гектаров таких пастбищ. Это тоже пастбища. Эти растения селина. Сейчас я вам хочу сказать, меня, видите, подгоняют уже. Вот. Дело в том, что мы создали насаждение рядовые. Вы видите, сейчас, где-то через недели-две, мы проведем посев кормовых растений. Чагон, терескен, боярыч, керев, кизень и так далее. А на песчаных землях это селин. И потом мы получим двухъярусные насаждения. Саксаул поднимается, защищает эту территорию, а внизу будут произрастать кормовые. То есть мы создадим пастбище, а наш саксаул будет выполнять защитную функцию. И то, когда у нас будут пастбища, мы можем выпасать вот таких животных и так далее. Но второй момент. Мы хотим, значит, развивать пчеловодство. Для того, чтобы развивать пчеловодство, необходимо найти такие растения медоносы. И таким растением является тамарикс. Вот вы на этом снимке видите, это трехлетние наши тамариксы. 20 тысяч гектаров мы создали вот таких тамариксов. Муйнасский дискоз уже весной получит 1000 ульев. Мы пригласили специалистов, пчеловодов, они посмотрели, сказали, все, это возможно, и будем развивать пчеловодство. То есть животноводство, пчеловодство. Вот куст, пожалуйста, видите, и у нас будет такая пасека. Кроме этого, экстремальный туризм хотим развивать. Экстремальный, научно-просветительский, научный, исследовательский. Тогда же лечебный туризм, потому что будем выпасать верблюдов, которые дают молоко в шубат, и люди охотно могут поправить свое здоровье. Я вам хочу сказать, я сейчас уже заканчиваю, я хочу вам сказать, уважаемые друзья, о том, что когда наш уважаемый президент на 74-й Генеральной Ассамблее он выступал, он показал одну карту. Он показал, каким был Аральский море, каким он на сегодня стал. А у нас есть одна заветная мечта. Чтобы на следующей Генеральной Ассамблее, когда будет выступать наш президент, он покажет две карты. Одна до 2018 года и вторая состояние на сегодняшний день, где развивается животноводство, пчеловодство, где, значит, туризм развивается, где люди счастливые, веселые, радостные. И в этом наша задача. И это, конечно, мы сделаем. Для этого мы там, так сказать, и находимся. Мы сделаем все возможное для того, чтобы наши дети об этой страшной экологической катастрофе узнали только по рассказам своих родителей. И их эта проблема
не касалось. Узбекский народ это сделает. Спасибо. Презентация учен Рахмат, профессор Зиновий Богданович. Созге Исраэлин Бен Гурион университета Чоль Таттикотлер институты деканы Ноам Вайсброд. На таклифе тамыз улар курбокчилик шаруайтады иклим озгарши дарслар ва натижалар мавзусыда маруза кладлар. Next word for the report is given to Dr. Noam Weisbrod, Dean of the Vancouver University of the Air, Israel. Climate change is drought conditions. Let's get this on. Please. Thank you. My name is Noam. I'm a hydrology professor focusing on arid climate and also the director of the Blaustein Institute for Desert Research at the Begun University of the Negev in Israel. And I will try to zoom out a little bit after the presentation that we're focusing specifically on the Aral Sea and talk about climate change in arid environment, lessons and consequences in the general scale. So first of all, I will very briefly describe what we're doing in our institute. So because I think it's very relevant for the topic of interest for the people here. So we are dealing with four major topics: food security, water scarcity, renewable energy, mostly solar energy, and ecosystem dynamics. These are the four things we are doing. And I think that you all agree that these are topics that are extremely important for the future of humanity, and especially to the Aral Sea. We are dealing with needs in our institutes, trying to be very applied. The first need is to produce more food for the growing population. The second need is to increase the value of dry land to humanity. And we should remember that dry lands depends on the source, but between 40 and 45% from the world landmass. So we're talking about a lot of people, about 2.2, 2.3 billion people that are living in dry lands already. And this number is just increasing with the massive desertification processes that we are talking about. And the third need is obviously water. And I think that everybody agreed that water is probably the most crucial resource on Earth, but it's a finite resource. The demand for water is just increasing all the time from one hand. On the other hand, we are destroying our water resources, both in terms of quality and in terms of quantity. Just to understand the level of the crisis, the United Nations predict that in less than 30 years, almost half of the world population, half of the world population will be living under water scarcity, and it will be about 4 billion people. So this is a huge problem. Desertification, I don't think that I need to talk about desertification in this group, but we just need to remember that the climate change has a huge impact on desertification and is now being considered one of the world's major environmental problems with impact on more than 170 countries. Climate change became a buzzword. Everybody talk about climate change, especially with the COP26 and the IPCC report, but climate change impact is most emphasized in arid environment. There are quite a few studies showing it. And when we're talking about climate change, it's very important to remember the impact of climate change. And I will focus about water and agriculture. So why we're facing this dramatic situation, I think everybody in this room is aware of the reasons: population growth, more people means more food. More food means more water, and this is a huge problem. More and more people are living in dry land to begin with, where water scarcity is the initial conditions. I mentioned the climate change, more droughts, more floods. And last but definitely not least is long-term inappropriate management of our resources, and it is both in terms of quantity and quality. So what can we do? There are different strategies, and I was asked to be short, so I will just mention a few of them. We can try to manipulate the natural freshwater cycle. There are different ways to do it. There are a lot of studies about it, and it can save between 10 and 20%, roughly, depends on the situation.
Better management of our existing resources is very, very important, and we can do a lot in terms of more efficient use of our resources, both surface water and groundwater. We can use more recycled water. I will talk about it in length in a few slides. Production of artificial fresh water, it's not relevant everywhere, but in places where we have a lot of saline water, like near the ocean, or when we have deep aquifers with saline solution, it can be done. And of course, education and technology are extremely important as well. Now, food and water basically are the same thing. We can see in this slide just a few examples of how much water is needed to produce the food. I think that most of us were drinking a cup of coffee this morning. That was about 150 liters of water just to grow the beans, and so on and so forth. So this is also something that we know, but it is very important to remember. Now, every country is a different story, but generally speaking, 50 to 95% of the water in all countries in the world is being used for food production. So this is, again, a big thing. And what it means is that food and water securities are basically two sides of the same coin. It's the same thing. And saying that, when we look about efficient... tanqisligi bu bitta narsa desa bo'ladi, ya'ni bu aynan bir tanganing ikkita tarafi desa bo'ladi. Ya'ni bu Indiyada ham, Xitoyda ham uni ko'rib turibsizlar, ular dunyoning eng aholi soni ko'p bo'lgan mamlakatlar va shunisiga ular irrigatsiya maqsadlariga ham eng ko'p dunyoda, eng ko'p hajmda suv ishlatishadi. Mana endi esa men Isroildan bo'laman. Bizlar esa suvni barcha bor kuchimizni sarflab bizlar suvni tejashga harakat qilamiz. Mana endi ko'rib turibsizlar, hozir mana shu slaydda diagrammamizni ko'rib turganingizda bizlar o'tgan 50 yilda bizlar 50%ga qisqartirishga suv iste'molini muvaffaq bo'ldik va bu juda ham muhim narsa Isroil uchun. Bu deganim Isroil suvni qanday qilib tejashni biladi degan narsa emas. Barcha har bir mamlakat buni suvni to'g'ri iste'mol qilishni o'rgana oladi degan ma'noni anglatadi. Ya'ni buni ko'rib turibsiz, hozir bu yerda Isroil aynan 88%, ya'ni deyarli 90%ini suvni bizlar qayta ishlab, mana mana shu oqova suvni qayta ishlab, undan foydalanib, ya'ni bu juda ham muhim narsa va yana bir narsa bizlar uchun aynan qishloq xo'jalik sohasi, ya'ni bu yerda tabiiy iste'mol qilish deyiladi. Ko'rib turganingiz, bu yerda bizlar hech qanday bir mana oldin bizlar aynan qishloq xo'jalik uchun bizlar aynan ichimlik suvidan foydalanar edik 50 yil avval, 60 yil avval. Endi esa bizlar aynan ichimlik suvidan foydalanmaymiz. Bizlar bu yerda aynan qayta ishlangan suvdan foydalanamiz. Ya'ni bizlar rasmi nimani o'tmasligimiz zarur. Bu yerda bizlar aynan suvdan foydalanar ekanmiz, qayta ishlangan oqova suvdan foydalanar ekanmiz. Bu bizlarga albatta, bilasizlarmi, mana shu tuproqlarimizga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Suvga ham ta'sir ko'rsatadi, yer osti suvlariga va bundan tashqari ham mana shu o'sayotgan aynan qishloq xo'jalik ekinlariga ham o'zini ta'sirlarini ko'rsatmay qolmaydi. Juda ham bir muhim narsa, bizlarda Isroilda ham bir o'ta sho'rlangan bir qo'limiz bor va ko'rib turibsizlar, mana u rostdan mana bir o'zingizga juda ham yaxshi ma'lum narsa, bu o'lgan dengiz deyiladi. U yerda rostdan ham uni ko'rib turibsizlar, har yili kamida 600-800 million kub metr suvni, ya'ni suv pasayapti,
vaqorib turibdi, uni suv sathi ham kamida yiliga bir martalab 1 metrga pasayapti. Ya'ni bu degani bu o'lgan dengiz bo'ladimi degan bir mana savol kelib chiqyapti. Bu savolimizga hatto 70-yilda so'ralgan savol edi, o'z oldimizga qo'yardik. Mana endi bu masala juda ham hozir aniq va ravshan bo'lib turibdi. Mana ko'rib turibsizlar, buni ta'sirlari, salbiy ta'sirlari mana infratuzilmaga ham dar yo'llarga ham mana ko'rib turibsizlar. Bu juda ham rostdan ham tadbir ta'siri juda ham asosiy salbiy va ko'rinib turibdi qanchalik bu jiddiyligi. Bundan tashqari bizlar uchun bu juda ham muhim muammo. Albatta bizlar turizm yordamida buni hal etishga harakat qilyapmiz, biroq juda ham muhim narsa bu sizlar mana suvni ham mana Orol dengizi mana ko'rib turibmiz deb mana bu yerda o'rta dengizdan olib kelishga harakat qilyapmiz. Ya'ni mana misol Qizil dengizdan olib kelishga harakat qilyapmiz. Ya'ni bu yerda bizlar bu masalaga o'z yechimini topishga harakatlayapmiz. Harakatimiz bor. Ya'ni bu yerda tektonik harakatlar yordamidan ham qilyapmiz va ko'rib turibsizlar. Bu yerda nafaqatgina bizani qo'limizda, bu politiklarni qo'lida, bu Isroil va Iordanni ham o'rtasida, ya'ni ko'rib turibsizlarki, bu juda ham oson narsa emas. Bu yerda bizlar ancha-muncha harakatlarni, xatti-harakatlarni amalga oshiryapmiz, biroq bu juda ham oson narsa emas. Ya'ni bu yerda bu bitta mamlakatning qo'lida emas. Bizlar albatta bu yerda o'zimizda baholi qudrat harakat qilyapmiz. Mana misol aynan bu yerda yashaydigan mahalliy aholi uchun bizlar turli yechimlarni ham ishlab chiqdik. Mana misol ko'rib turibsizlar, aholiga ta'lim berishga harakat qilyapmiz, innovatsiyalarni yo'lga qo'yish, texnologiyalarni tatbiq etyapmiz va bundan tashqari ilmiy izlanishlarimiz bor, tadqiqotlarimiz bor va bunga yanada ko'proq sarmoyalar kiritilishi kerak. Bilasan, bu yerda albatta olimlarimiz bor kuch g'ayratini sarflayapti. Juda ham yaxshi izlanishlar natijasida bizlar juda ham yaxshi hozir ishlanmalar olganmiz. Kamida yiliga bizlar kamida 5-6 patentlar har yili mana aynan bu yerda innovatsion texnologiyalar sohasida foydalanyapmiz. Bu juda ham muhim, buni davom ettirish ham mumkin, buni ijobiy misollari ham keltirish mumkin, qator misollarni keltirish mumkin. Biroq bunday bir qaytarilmas vaziyatga barham berish uchun bizlar barchamiz birgalikda xatti-harakat qilishimiz kerak va endi ko'rib turganingizdek bu yerda bizlar harakat qilyapmiz. Barchalari bilan birga mana mana shu innovatsion kompaniyalar, startaplarni ham jalb etishga va ular yordamida mana bunday texnologiyalarga qarab mana aynan mana shu cho'lda hayotni yanada yaxshilashga imkoniyat beradi. Juda ham ko'p kompaniyalar bor, juda ham ko'p texnologiyalar bor. Endi ular haqida batafsil gapirmaymiz, afsuski vaqtimiz yo'q. Katta rahmat barchalaringizga. Prezentatsiyada bir narsa qoldirib ketilgan bo'lsa, aybga buyurmaysiz. Prezentatsiya uchun rahmat, janob Noam Vaysbrod. Umid qilamizki, sizning tajribalaringiz Orol bo'yida amalda bo'ladi. Navbatdagi prezentatsiya Turkiya Respublikasi Turizm va sport vaziri o'rinbosari maslahatchisi Ihsan Çağlar janoblariga. Next forum will be given to advise the first deputy minister of culture and tourism of the Republic of Turkey, Dr. İhsan Çağlar. Assalamu alaikum, hürmetli simpozyum katılımcıları, aziz dostlar. Şimdi vakt kem kalgeni için, çok vakt almaslık için sizlerinin bu teberrük Özbek aşıdan mahrum kaldırmaslık için kısa bir nüme fikirler mayit mahcimen. Şimdi Medeniyet Vezirliği Aral nüme alaka değişiniz mümkün. 30 yıldır bölge nüme regionun Özbekistan tarihi boyunca işte bakmen. 2017-2020 yıllarda Türkiye Hamkarlık ve Muvafıklaştırış Agensiyası'nın Özbekistan vekili bulup işledim.
2018 yılda Taşkent'te Birleşken Milletler Hemcemiyeti'nin 60 memleketinin katnaşığı bilen ötkezilgen halkaralık simpozyumda iki de bu hem nime aral boyunca iki de fikir bolgene de bunların bittesi Böreke Volga anharından aralge yengi bir kanal açış u yerden su ap geliş doğrusu boca bir fikir ait kendi. İkincisi bizim teklifimiz Aral boyuda Sırazu tez elden saksavul ormanlarını berpa kılış idi. Şimdi bugünkü günde şu mesele boyunca Cüdeyem Kette yol ötülüp gitti. Şundan begayet de hursanımız. Lakin bizim Aral'daki yani adamzatlık yani şu cihanda yaşaydıken hemen adamlar namından oylagenimizde fakat Özbekistan'ımız yolumuz köp, vaktimiz but all the humanity, unfortunately we are running short of time, but there are a lot of ideas. Actually, you know, bu tema boyunca bir kança nersen ait maksimum. Birinciden, şimdi Aral'da esasi maksadımız ne mi? Aral'ını köklen bilen, yeşil nüme kaplama bilen kapla koyamız mı? Bu masam hakikaten 100% özünün manası bilen Aral'ını adamzatın hayatına kaytarıp koyamız mı? Yani Aral'ını kaytadan tiriltemiz mi? Şimdi şunge bir karar verişimiz gerek. Hop, Aral'ın hem yani mesela köpekler bilen kapla genimizde nime boladı? Şimdi bunge cevap verişimiz gerek. Bizden nereye, şimdi bunu ait genimde iltimas şunu inabet yarışınızda sorayım ben sizden. 2007 yıldan bu yan Aral'da yaşagen, Aral'ın özü de tetkikatlar kılgen, Aral'da tişip olmagen, mallarını yem, hoküzlerini yem kurgen, o yerde yaşagen börek keserleri boyuca, şunun aldığını alış boyuca, Harezm'de onkologiye, banlitsasıge, 1 milyon dolardan aşkın investisiye kılgen bir tetkikatçı sıfatında şularını ait yapman. Birinciden Aral hazırda fakat Özbekistan'ın emez Merkezi Asya'nın ve Merkezi Asya'dan taşkarı Avrupa memleketleri ve şimaldeki cenuptaki memleketler boyunca şimali Asya memleketleri boyunca hem Cüdeyem Kette haflı haletke geldi. Uşen için Aral'dan şu zehirli çeng ve kum tarkalışının aldığını alış birinci nöbetteki işimiz. Şimdi bu saksavul ormanlarını berpa ediş şu Cüdeyem yakşı. Lakin şu yerde bitti o Aral kartası bulsa bu şeyler zor bulardı ortalar. Biz Aral'ın etrafında eyleni yapmış. Neme için Aral'ın etrafında eyleni yapmış? Eğer Navitski damlanı okşagen orman komitetinden bu yerde damlalarımız var. O yerge varıp işlegenler bulsa yaş dostlarımızge şunu ben salık veri yapman. Maşine yürümeydigen caylar var. Maşine emez. Adam yürüyüşü mümkün olmagen caylar var. Uşan için o yerlerini biz yani Aral'ın merkezige esasi tuz, esasi o zehirli çeng şu Aral'ın hazırdaki kiçkine kalgen suğunun etrafında caylaşken. Lekin biz o yerge baralma yapmış. Uşan için benim fikrim indi bu Aral boyunca inovasyon fikirler bu yerde eğer IT için yıkılgen bölgenimiz bulsa bugünkü sebep fevkalade projekler yani akıldan taşkarı hazırki payet geçe kılınmagen fevkalade projekler bilen bizden Aral'ın suyunun aldı keçe şimali, cenubi, garbi, şargi tamandan, dört tamandan barışımız gerek. Bu kana kapıladı, bu yol bilen buladı. Bu fakat Özbekistan'ın yelkesindeki mesele emez. Koştu memleketler ve Birleşken Milletler Hemcemiyeti içi de teşkil kılıngen Trust Fond'da yığılgen pul bilen ve koştu memleketlerinin hisseleri bilen Cenubi, Şimali, Garbi, Şargi dört tamandan Aral'ın o en köp tuz bolgen cayige yol açış gerek. Şimdi bu yol nimene bizge nime fayda sağlaydı? Birinciden esasi tuz ve zehirli çeng yığılgen teritoriyage sıra zubarışımızını sağlaydı. Bu yerge.
Нарияда, Муйнах таманда, нимада, Қара Өзек таманда, яки башка жайларда саксауын эки жакшы. Лекин эсаси биздин бу меселенин меркезиге өтүшүбүз керек, меркезиге барышыбыз керек. Биз яна şu тезликте hesap kitap kılamız. Neçi yılda aralının hazırda fakat suğu ve o esasi tuzu kalgen cayge baramız. Bu 10 yıldan aşağıdıken bir hale. 10 yıl geçe Özbekistan'ın dışlak hocalığı yerleri kaladı mı? Özbekistan'ın dışlak hocalığı yerleri kıskargende aral tüfeğiyle. Aralda targalgen tuz ve zeherli çeng tüfeğiyle. Özbekistan'ın dışlak hocalığı mahsulatı işlep çıkarıyatken yerleri kıskargen de hiç kimliğin merkezi Asya'da içtimai, siyasi ve iktisadi berkararlıktan yapırışı mümkün emez. Tarih şunu bizge körseti yaptı. Nime üçün de söyler. Özbekistan'ın dışlak hocalığı siyaseti bilen merkezi Asya teritoriyasındaki pazarlarının hemmesi tolup yatıptı. Yok degen nerse Özbekistan'ın dışlak hocalığı siyaseti tüfeğli yok. Merkezi Asya pazarları da. Lekin eğer bu aral tüfeli Özbekistan'ın dışlak hocalığı yerleri, mahsulatı yetiştiredigen yerleri kıskarıp kalsa, onda bu fakat Özbekistan demez, bu Merkezi Asya'nın hemen yanına tesir kıladı ve yaman tesir kılış nimesi ki imkaniyeti ege bu hale. Şimdi bu nimene bizge apkeledi. Bu birinciden Özbekistan içi de köçmençilikini başlatadı. Şimdi yerleri kıskargen adamlar yeri şor, içken suyu şor, yaşaydıken cayları yaşaşke imkaniyet vermeydiken, sağlıkke yaman tesir kıladıken caylarda sizin adamlarını caylaştırışınız ki o yerde hop siz bu yerde yaşaşke devam edin. Şunu aytışınız mümkün emez. Bu adamlar elbette ki şart şerait yakşı bulgen tamamlarge köçüşünü haklar uşa payıttı. Bu fakat Özbekistan için demez. Bu Merkezi Asya'da umumi algende memleketler ara ve memleketlerin öz içi de köçmençilikini başlata digen bundan kekin yengi muammalarını. Adamlar köçük geldi mesela Bukhara'nın Karakölü'nden bu yaka köçük geldi. Yeki Karakalpakistan tamandan indi Sirderya, Semerkant Sirderya tamangı köçük geldi. Bu adamlar ki kanaka bakasız. Bu adamların kanaka iş bilen tahminliyiz. Bu adamlar nimede kaysı mekteplerge baradı bu adamların balaları. Kekin o yerinin teritoriyası şunca köçmencini mesela köteredi mi? Şart şerayi. Bu şey için bunlarını kopaytırışımız mümkün. Şu ahir akıbette şu yaman haletler bilen rubaru kalmaslık için aralda fevkalade proyektlerge ötüşümüz gerek. Yine şu yol meselesine kayıtmak için ben eğer de şu dört damandan aralının esası tuz ve zeherli çeng bölgencayga yollar açılsa, şu yol bilen, o yolunun etraf muhitinden başlap, insan yani adam ve tabiatının özüge mas haletlerini işletiş mümkün. Kanaka, birinciden biz doğru adamzat teknolojiye, teknik aparatlar bilen daraklarını ekedi. Lakin esimizden çıkmasın. Asal arılar hem bizden yakşı işleyen mahluklar. Şu mesele boyunca. Bu işin için o yollar boyunca, o yolların etrafı boyunca kutlu berknin tamırlarını okşaydıken o esasi tört de yolunun etrafından içgerilerge kiçkine adamların özleri baradı. Bu yerlerge hayvange, mallarge azuka bola diken nimeler var. Ben özüm elbette ki şu işin mütehassısı emez ben. Lakin bir tetkikatçı olup literatürünü karadım. Nimeler var? Mesela şu Merkezi Asya teritoriyasından literatürge kirgen daraklar. Nime? Çünkü bu yerde yer kuruk, bu yerde yer şor. Literatürge kirgen karaka nimeler var? Dep şundayı bir tetkikat kıldım. Ezir Türkistan'ı kum. Atriplex mesela hazırdaki en yakşı kuruk ve şor cayını yakşı köredigen mal için nomer adin bir azuka. Mesela şu azukalar ekilgende o yol boylarında o içgerilerge karıp adamlar barıp o yerde mal bakadı. Mal bakadıken adamlar o yerge elbette asal arılarını koyadı. O şu nime der koketlerinin
gülleri bilen o asal arılar uyardan uyarge, uyardan uyarge o yerini yeşertip koyuş için elbette ki yardım veredi. Mesela Karakana Türkistanika, bunlar şu Türkistan teritoriyasından çıkken, litera Türkiye kirgen, şu Merkezi Asya'nın ve kalıverse Özbekistan etrafındaki, hazır ki Özbekistan'ın teritoriyasından çıkken kuruk ve şorlu yerlerini yakşı kuredigen köketler. Şu en kadimilerden bittesi işte. Bu hazırda mesela Karakalpakistan etrafı da var. Lekin mesela bunların o içgeri tamanlarına, Aral'ın içgeri tamanlarına tar katıp koygenimizde onda şular bolgen, şular yetişken caylarda sizin Beymalal asal arı bilen çarvacılığının hemen varyantını kılışınız mümkün oladı. Esasisi o yerlerde maksat o yollar bilen o yerlerde adamlarını kaytarış emez fakat yine. Esasisi şu, Aral biz için bir proyekt bolgen bolsa, o yerde çarvacılık, asal arıcılık, yeki şu, o yerlerden başka adamlar başka haletlerde faydalanıp kalsa, demek Aral özüge sarflanadigen pulunu arkaya kaytaradı. İşte onda esasi Aral bilen, Aral'daki şu nümediydi facia bilen küreşişimiz bir paydivar buladı özüge. Şimdi neçi yıllar devamında biz bu Aral'ge sarflanadigen pulunu halkaralık miyarda yerki Özbekistan, fakat Özbekistan'ın yelkesi de finansevi nümesini, harecatını kaplayışımız mümkün. Dünyada her daim tekst gitmiydi işler. Global krizler var hazırda bolgen kapı, pandemiye boladı, uşa boladı. Lekin Aral'da şu adamlar pullar, adamlar işleyidigen, çarvacılıkla yeki başka yollar bilen pul tapadigen haletge, şart şeraitge eğlentiriş hareketlerine bir tamamdan kılınsa onda Aral'ge sarflara digen pul özünü kaplayışı mümkün, özünün maliyetini kaplayışı mümkün buladı. Mene bunlar Suudiyana dedi. Suudiyanın nime bolgenini bu yerde köpçülük biledi. Zerevşanika. Mesela nime damla siz korsetgenini okşuyor, doğru mu? Mene literatürünün özüge kirgen Zerevşan Vadisi'nin anakası özünün orijinal varyantı literatürge kirgen. Biz nime ki mesela bunlarını fakat Saksavul, Saksavul'dan taşkarı. Külü bolgen yeki hay mallarge azuka bolgen, çarvalarge azuka bolgen köketlerini o yerlerge ekişimiz gerek. Mesela bunların hemmesi tuzlu ve kuruk, şor ve kurak caylarda yetişedigen nerseler. Mesela bu da Sovyet Paytı'ndan tetkikat kılıngen, o tetkikatlar toplangen şu Merkezi Asya teritoriyasındaki orijinal, yani o Aral'ın güllep yaşaydıgen paytında şu etrafta yetişedigen üsümlüklerinin nümesi, üsümlükler boyunca kılıngen tetkikatlardan bittesi. Kıskası dostlar, sözlerimin yekunu de şuna ait mahcimen, Aral'da hakikaten vakit yok. Aral'ın birinciden Özbekistan'ın adamlarına ve ahalisine, cemiyetine ve onun kışlak hocalığı yerlerine. Yaman tesiratının aldığına alışımız gerek. Kekin Aral'daki esası şor ve zeherli çeng bolgen caylarge şu tört damanlı yol bilen anık barışımız gerek. Ve o yollar açılgenden kekinde adamlarını bir tamandan o yerge kaytarıp o yerde Aral'ın özüden pul tapıp işlep o yerden çıkken pul bilen Aral'ge sarflanadigen maliyevi harecatının Aral tamamından özü, Aral'ın özü tamamından kaplanışıge yol verişimiz gerek. İtibarlarınız için ketten rahmet sağ olunlar. Rahmat. Özbek dilidagi ravon va mazmunli ma'ruza uchun rahmat deymiz ihsan chaqlar janoblariga. Bizda birga ma'ruza bor. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Yevropa iqtisodiy komissiyasi hududiy maslahatchisi Sarango Ratnaraga. Sarango Ratnarakcha xonim. I would like to announce the last speaker, the former original advisor of the UN Economic Commission for Europe,
Please. Yes, thank you so much. And it's really a oson emas, shuncha ilhomlantiruvchi gaplardan keyin, chiqishlardan keyin va juda ham yaxshi taqdimotlardan keyin gapirish oson emas va endi hozir bizlar albatta tushlikka chiqishimiz kerak. Shunisiga aniqligi 5 vaqt daqiqa vaqtingizni olaman. Hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli hamkasblarim, bugun xalqaro anjumanda chiqish qilishimdan men juda ham xursandman, chunki bu anjumanimizda aynan Orol dengizi hududini innovatsion atrofidagi innovatsiyalar va texnologiyalari hududiga aylantirishga bag'ishlangan. Avvalambor men O'zbekiston hukumatiga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Avvalambor bu innovatsion rivojlanish vazirligiga bunday bir muhim tadbirni uyushtirganlar uchun, chunki bular juda ham muhim tashabbusdan keldilar va bizlar bu yerda aynan barqaror tizimni yaratyapti. Bu yerda Toshkentda ham, mintaqalarda ham aynan barqaror ekologik texnologiyalarga bag'ishlangan tizimlarni tatbiq etishga va ilgari surishga qaratilgan harakatlari uchun va endi bu yerda bizlar ko'rib turganingizdek, bizlar aynan rivojlanish, iqtisodiy rivojlanish platformasi bizlarga ancha ijobiy bir natijalarni keltiradi deb o'ylaymiz. Chunki bu yerda bizlar aynan innovatsion siyosat yordamida qandaydir bir turtkilarni ishlab chiqishga yordam beradi va bizlar bu yerda aynan iste'molimizni kamaytirib innovatsion texnologiyalar yordamida uni samaradorligini, natijadorligini oshirishga harakat qilamiz va bu yerda bizlar aynan Aral dengizi fojiasi bilan qanday qilib bizlar bu masaladan bu masalalarga yechim topganimizdan bizlar juda ham xursandmiz, chunki bu yerda bizlar amaliy tadqiqotlarga ham ko'maklashdik. Bu yerda barcha tizimiy tarzda kerak bo'lgan aynan tadbirkorlikni ilgari surish kerak bo'lgan texnologiyalar va yondashuvlar yordamida, asboblar yordamida bizlar bu vaziyatga ko'maklashishga harakat qilyapmiz va bu bizlarga nafaqatgina moliyaviy barqarorlikni va yanada mustahkamlashga yordam beradi, balki atrof muhitni muhofaza qilish nuqtai nazaridan ham ijobiy ta'sirini ko'rsatadi kelajakda va bu bizlarga barqarorlik, barqaror rivojlanishga bag'ishlangan bizlar alohida hisobotni tuzganmiz va bu mana shu bergani qisqacha sharhimizda bu yerda iqtisodiy ko'rsatkichlarni ham qamrab oladi va aytmoqchimanki, bizlarni aynan Yevropaga Yevropaning iqtisodiy komissiyasi sifatida bizlar mamlakatlarga aynan mana shu tashkiliy yordam jihatdan ham yordamimizni ko'rsatib kelyapmiz va juda ham muhim narsa shuki, bizlar qanday qilib mana innovatsiyalar nafaqatgina uzoq muddatda iqtisodiy o'sishga o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatishi bilan cheklanib qolmaydi. Bu yerda bizlar o'rganayotganimiz narsa qanday qilib bizlar bu yerda samaradorlikni kundalik tarzda ham oshirishimizga qaratamiz va bu mana shu izohimizda, qisqacha sharhimizda bizlar uni chop etarkanmiz. Bu asosan mana hozir mana mana shu vaziyatdan foydalanib men O'zbekiston Respublikasining buni tuzishda innovatsion rivojlanish vazirligiga ham o'zimni minnatdorchilikni bildirmoqchiman uni bizlar tuzishga ko'rsatgan ko'magida va endi esa bizlar aytib o'tmoqchi bo'lgan narsa bizlarni anjumonimizda bu muhim narsa aynan transchegaraviy hamkorlik va bu yerda bizlar aynan SPECA dasturi haqida gapirmoqchiman. Bu SPECA tashkilotimiz ham yordamini, ko'magini ko'rsatib kelmoqda.
va bu ESCAP ham bilan birgalikda yordam amalga oshiryapti uni ko'magida va bu bizlarga 5 ta markaziy Osiyo mamlakatlari hamda Ozarbayjon va Afg'onistonga ham o'zini ijobiy ko'magini ko'rsatib kelyapti va bu yerda transchegaraviy hamkorlikni yo'lga qo'yishga qaratilgan va bu yerda innovatsion innovatsiyalarni aynan barqaror rivojlanish uchun ilgari surib kelyapti va ko'rganingizdek bu butun mintaqaga o'zini ko'magini ko'rsatib alohida Orol dengizi hududiga urg'u beryapti va bu yerda bizlar mamlakatlar o'rtasida tajribani almashish bilimlarni ulashishga ham alohida ahamiyat beramiz va bu yerda bu anjuman bizlarga imkoniyat beryapti hatto mana xalqaro taniqli mutaxassislarni chaqirishga, bu yerda gaplashishga, bilimlarni va tajribalarni o'rtoqlashishga. Bizlarni tashkilotimizda ham mana bunday harakatlarni, ya'ni mana treninglarni o'tkazish, anjumanlarni o'tkazish larga bizlar alohida urg'u berib kelamiz kelajakda ham va bu hozirgi hatto harakatlarimiz uchun bugungi tadbirimiz uchun ham bizlar muhim bir bizlarni o'zimizni chora tadbirlarimiz bor va bu o'ylaymanki foydali bo'ladi sizlarga ham bizlarni tashabbuslarim chunki bu yerda mana mana shu tashabbuslarimiz Orol dengizi fojiasini bizlarda salbiy ta'sirini, salbiy oqibatlarini bartaraf etishga qo'l keladi deb o'ylaymiz va katta rahmat e'tiboringiz uchun vazirlikka ham bunday tadbirni uyushtirgani uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kichkinagina e'lonimiz bor. Demak, konferensiyamiz sessiyalarga bo'lingan holda tushlikdan keyin davom etadi. Birinchi tematik sessiya doktor Peter Libet moderatorligi ostida vazirlik binosining 222-xonasida bo'lib o'tadi. The first thematic session will be moderated by Dr. Peter Wiggle, CACIP Bureau of Germany, in room 222 of the Ministry Building after lunch. İkinci tematik sesiya 510-xonada, ya'ni mana shu xonada, Takochi Saponov tomonidan olib boriladi. Second thematic session takes place in room 510 of the Ministry Building, moderated by Ms. Togo Chasakisa, China, after lunch. Uchinchi tematik sessiya 413-xonada Janob Sokolov tomonidan olib boriladi. The third thematic meeting will take place in cabinet 413 of the ministry. It will be chaired by Sokolov. 4-chi tematik sessiya esa vazirlik binosining 315-xonada doktor Aziz Karimov tomonidan olib boriladi. The fourth thematic session will take place in room 315 of the ministry building under the leadership of Dr. Aziz Karimov. Aziz ishtirokchilar, demak, bugungi xalqaro konferensiyamizning birinchi qismini yakunlaymiz. Barchangizni tushlikka taklif etamiz. Pastda barchangizni avtobuslar kutib turibdi. Dear colleagues, leaders and participants, completing the first part of our international conference, we invite everyone to take us to the lunch. Dear distinguished guests, would like to invite you to the lunch break. Please kindly go down to the first floor outside. There are two buses to lunch. Thank you.